Masalan, Nalifkin aytan sartlar deydi. Farqon vodiysining aholisi deydi. Ikkiga bo'linadi deydi. O'zbeklar va tojiklar deydi. Ba'zi olimlarimiz ikki tal dizimiz bor, ham ironiy ham turkiy deydi. Ikki ta katta o'xil dizimiz. Unaqa bo'lmaydi. Har bir o'simlikning bitta o'xil dizi bo'ladi. O'zini o'zbek deb atadimi? Bu tamom. Qo'ng'iratlar bu yoqqa o'tmasin, saroylar u yoqqa o'tmasin, naymanlar bu yoqda yashasin degan bir buyruq bo'lgan yo'q. Chingizxon bobomiz deydi. Shayboniyxon bobomiz deydi. Bu endi deydi, Alisher Navoiyni faqat o'zbeklarniki qilib olyapsiz. Qachon edi butun turk dunyosiniki deb e'lon qilasiz, qilish ana qilasizlar o'zbeklar. Hammasini Timurni ham bizniki deb olyapsizlar, palonni ham. Bugun ko'ring deydi, Amudaryo Sirdaryo oralig'i, Qandahor, palon, Xoroson, hamma joyda o'zbeklarni ko'rasiz. O'zbek millati emas, endi o'zbekistonlik, O'zbekiston fuqarosi. Fuqarosim. Nima ham shakllanish mumkin bu bilan parallel ravishda. Uzun bo'yli, sariq sochli yoki qurra burunli, katta ko'zli soqolli odamlar bo'lgan. O'zi har bir o'sha shayboniy bilan kelgan urug'ning soni o'zi 100 tadan oshadi. Mayda chudasi bilan 1000 ga yaqinlashib ketadi. Har birida 1000 tadan odam desak qancha bo'ladi? O'tgan 10 yillikda o'zbek madaniyatining vizual kodi yo'qolib bordi. Dizaynerlar, brendlar hamda ijodkorlar o'z ishlarida stoklardagi tayyor naqshlardan foydalanib kelishdi. Lekin afsuski, bu an'anaviy o'zbek naqshlari emas. Ma'lumki, o'zbek naqshlari haqidagi bilimlar avloddan avlodga o'tib kelgan va bugungi kunda ushbu bilimlarni vizual tilda saqlab kelayotganlar ham amaliy san'at ustalaridir. O'zbekistondagi birinchi raqamli bank sanalgan TBC Uzbekistan ushbu qimmatli naqshlarni bo'lajak avlodlarga yetkazish hamda mamlakat madaniy merosini saqlab qolish maqsadida mazkur naqshlarni raqamlashtirishga bel bog'ladi va professionallar jamoasini jalb etgan holda naqshlarning raqamli katalogini yaratdi. 2021 yilning bahorida loyiha ishtirokchilari O'zbekiston shaharlari bo'ylab uyushtirilgan ekspeditsiyaga yo'l olishdi hamda milliy muzeylar, madaniyat markazlari hamda ustaxonalarga tashrif buyurgan holda ko'plab naqshlarni raqamlashtirishga muvaffaq bo'lishdi. 2023 yilning iyun oyida esa jamoa 3-chi ekspeditsiyani yakunladi. Bugungi kunda istagan foydalanuvchi TBC Ornaments.uz saytiga kirgan holda o'zbek milliy naqshlarining raqamli shaklidan foydalanishi mumkin. Ko'plab mahalliy kompaniyalar va brendlar ham ushbu naqshlardan foydalanishga ulgurishdi. TBC Ornaments loyihasi doirasida to'plangan naqshlar maktab darsliklariga kiritilibgina qolmay, shahar festivallarining brendingi uchun ishlatildi. Loyiha haqida batafsil ma'lumotni video ostidan yoki video ostidagi havola orqali topishingiz mumkin. Xo'p, barchaga assalomu alaykum. Bu Qurultoy podkastining navbatdagi soni va ko'rib turganingizdek, biz takroran o'tuvda ustozlar bilan, ekspertlar bilan ko'rishmoqdamiz va bugungi mavzuimiz chindan ham izohlarda ham ko'p so'raldi va holanki o'zimizga ham juda ham qiziqarli bo'lgan mavzulardan biri bu o'zbek xalqining kelib chiqish tarixi. Aytish joizki, tarixga umuman qiziqmaydigan inson ham o'sha ushbu mavzuga hech qachon befarq bo'lmaydi va imkon qadar ota-buvalardan o'zining kelib chiqish tarixini yoki deylik urug'ini, shajarasini so'rab olishga intiladi. Lekin butun millatning kelib chiqish masalasi bu umuman olganda ilm fanda ko'riladigan, ilm fanga qo'yiladigan jiddiy muhim masalalardan biri. Shu bois ushbu mavzuni yoritish, savollarga oydinlik kiritish maqsadida biz o'tuvimizga ekspertlarni chorladik. Bular tarix fanlari doktori professor G'aybulla aka, bobo Yorif ustoz, xush kelibsiz. Zotan izohlarda ko'p so'raldilar, ustoz takroran kelsin degan. Mana talab va takliflarga binoan ustoz takroran biz bilan qolaversa, tarix fanlari nomzodi etnograf Ismoil aka Xo'jaxonov ustoz, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va doimiy ekspertimiz falsafa doktori ustoz turkolog Eldar aka Asanov, assalomu alaykum. Va uzoq cho'zmaymiz, darhol mavzuga o'tib qolamiz, chunki
Bugün o'sha yuqorida ta'kidlaganimdek o'zbek tarixi haqida gaplashamiz. Umuman olganda o'zbek tarixini o'rganish masalasi uzoq Rossiya imperiyasi davrida boshlangan edi. U davrlarda ko'plab farazlar bor edi. Ko'plab qarashlar ilgari surilgan. Lekin aynan Sovet paytida ma'lum bir versiyalar, farazlar tasdiqlandi va aynan Yakubovskiyning 1941-yildagi "К вопросу об этногенезе узбекского народа" nomli broshurasi rasmiy bo'lib qoldi, qaysidir ma'noda majburiy bo'lib qoldi va hamma aynan mana shu kitob asosida qandaydir bir xulosalarga kelishni boshladi. Lekin bugun biz 21-asrda yashayapmiz va tabiiyki birinchi savol bu qarashlar, bu farazlar bugungi kunda qay darajada to'g'ri, aktual va ularga ustozlarning munosabati. Endi har bir xalqni, umuman millatni kelib chiqish tarixi, umuman o'tmishi bo'yicha ko'plab yoziladi, aytiladi, odamlar qiziqib so'raydi, surishtiradi. Endi o'sha Yakubovskiyning fikri ham o'z davrini qanaqadir g'oyalardan, mafkurasidan kelib chiqqan holda to'g'riga o'xshab buyilgan edi. Endi vaqt o'tgan sari, yillar o'tgan sari fan rivojlanadi. Shu jumladan millatga qarash, umuman etnogenezni o'rganish ham, etnogenez fani ham rivojlanib boradi. Bir-biridan to'ldiradigan, bir-biriga qo'shimcha qiladigan yangi g'oyalar paydo bo'ladi. Ayni g'oyalar eskirib, uni rad qiladigan yangi g'oyalar kelib chiqadi. Shu jihatdan olganda o'zbek xalq tarixini masalan olib qaraydigan bo'lsak, juda ham hozir bu masala ko'p tortishuvlarga sabab bo'ladi. Mana ko'proq ijtimoiy tarmoqlarda ko'ramiz, ayrim qo'shni xalqlar hatto bir-ikkita YouTube'larda nimalar tashlaydi, masalan, o'zbek xalqi yaqinda paydo bo'lib qolgan xalq nomi unaqa qadimiy emas, u yo bu yoqda majburan shunaqa uyushma qilingan dedi. Uni o'qib, eshitib ba'zan jahlimiz chiqadi. Endi balkim ularni ham o'ziga xos haqiqatlari bo'lishi mumkindir, ular ham nimagadir tayangan bo'lishi mumkindir deymiz. Keyin jahlimizdan tushgandan keyin savolgandan keyin ozgina ularning o'zlarini tarixi qanday edi, o'zlarini oldin yig'ishtirib olsin degan gaplarni ham aytgimiz keladi. Men endi o'zi ancha yumshoq tabiatli bosiq odamga o'xshasam ham birinchi o'qiganda, eshitganda jahlim chiqib lovullab ketaman, to'g'risi qon qaynab ketadi. Ularni ushlab olsam, ursam bir ikkita shunaqa holatlar bo'ladi. Keyin o'ylanib yotamanda, nima qanaqa qilib bunga javob qaytarsak bo'lar ekan deyman. Ba'zi aqlli odamlar, ba'zi fikri tiniq odamlar ba'zan maslahat berishyapti. Shunaqa narsaga, shunaqa fikrlarga yo'l qo'ymaslik uchun o'sha qo'shni qardosh xalqlar bilan vakillarni ham yig'ib olib, mana shu qurultoyga o'xshab yoki boshqa ijtimoiy tarmoqdagi ko'rsatuvlarga o'xshab nima qilaylik, ular ham fikrini bildirsin, tortishsin va ularning ichidagi bilimli, haqqoniy yondashadigan odamlarni aniqlagan holda taklif qilaylik. Balkim ular o'sha nima onlayn qatnashsin yoki kelsin yoki o'zimiz borib ko'rsatuvlar qilib kelaylikki, shu YouTube'da bolalab ketgan to'shtirojda nimalarga asos qo'yaylik. Chunki bu yerda bir men qanchalar ilm qilgan, shu chet ellarni ko'p ko'rib o'sha yurtga borgan odam sifatida jahlim shu darajada chiqib ketgan bo'lsa, endi oddiy o'zbek bir masalan o'g'loni yoki o'zbek qizining biror joyda o'tirib qo'shiqchi bo'ladimi, shofyor bo'ladimi, boshqa soha xodimi bo'ladimi, baribir o'zbek bo'lganligi uchun mendan ham ko'ra lovullab ketsa kerak. Chunki kommentlarni o'qiganda, ochiqlab izohlarini odam bu chidab bo'lmaydigan darajada bir-birini so'kib ketganlarini ko'ramiz. Demak, etnogenez bir xalqning kelib chiqishi bu oddiy bir ikkita gaplar bilan, ozgina ma'lumotlar bilan hal qilinadigan, tushuntiriladigan masala emas. Buni yaxshilab o'rganib, yaxshilab qarab, chuqur tekshirib ko'rmasdan gapirib borish ham masalaga nima yaxshi tomonga olib bormaydi. Nozik masala. Nozik masala. Eng qizig'i, mana yuqorida aytdingiz-ku, internetda javob berganman, qizichib ketganman. Eldar akani hali hayotda tanimasdim, lekin shu kanallarni o'qib yurardim. Yoshlik paytlari Eldar akam juda ko'p javoblar berar ekanlar, maqolalar yozar ekanlar. Keyin hattoki bitta postlarida aytganman, paytida juda bahslashardim, juda qizishib ketardim. Keyin oxiri bu narsani qaysidir ma'noda befoyda ekanligini ham anglaganman degan joyi bo'lgan. Shunaqa. Xo'p, lekin bevosita mavzuga qaytsak, demak, Yakubovskiyni farazlari o'z payti uchun aktual bo'lgan, lekin bugun qanday qarashlar mavjud? Ya'ni balki qandaydir shaxsiy qarashlar bu borada. Umuman Yakubovskiy va boshqa sovet olimlarining umuman
fikirlerini jamlab tushuntiradigan bo'lsak, shunaqa fikir bordi. Har bir xalq, masalan, o'zbek, qozoq, qoraqalpoq, qirg'iz, turkman, tojikman, O'rta Osiyoda yashaydigan xalqlar. Umuman, sayyidlardagi xalqlar har biri o'zlar gapiradigan tili, madaniyatidan qat'iy nazar, yashab turgan hududidan qat'iy nazar o'sha joyning avtoxton, ya'ni tub joy aholisi hisoblanadi. Masalan, Qorachoy bolqorlar turkiy tilda gaplashadi, qozoqqa, o'zbekka yaqin gaplashadi-yu, lekin yonidagi chechenlar, Dog'iston xalqlari bilan bitta ildizga ega. U yerning tub joy aholisi biror joydan u yerga borib qolmagan, o'sha yerda yashagan xalqlarning tili o'zgarib qolgan. Masalan, ko'rinishiga qarang, o'sha chechendan, gruzindan farqi yo'q ularni deb tushuntirilar edi. O'zbeklar haqida ham mana o'zbeklar Oltoy tillar oilasining turk guruhiga kirib, o'sha qozoq, qirg'iz, turkmanlar bilan qarindosh bo'lsa ham, 30 ta turkiy xalq bilan qarindosh bo'lsa ham, aslida ularning negizi mana bu yerdagi O'zbekiston Amudaryo Sirdaryo oralig'idagi hududdagi qadimgi aholining davomchilari bular. Ya'ni bu yerda keyinchalik turklashgan bular. Aslida turk emas edi degan gaplargacha borganda. Ha. Shu fikr keng yoyilib ketib, biz mana shu yerning tug'di bitti xalqimiz, biz faqatgina shu yerga e'tibor berishimiz kerak. Biz boyagi turkiy xalq emas, turkiy tilli xalqmiz. Ya'ni boyagi fransuz tilli xalqlar, ingliz tilli xalqlar degan afrikalik ham, avstraliyalik ham, angliyalik aholi ham ingliz tilida gaplashadi, lekin kelib chiqish farqli. Xuddi shunga o'xshash holatga o'xshab tushuntirishlar bo'ldi-da. Shuning natijasida biz mana boyagi turkiy xalqlar birligi, qardoshlik degan narsadan sal anaq yoki burttirildi, masalan. O'sha Sovet davrida chiqarilgan kitoblarda ko'raman, ko'chib yuradigan bir gap bor-da. Emishki, o'zbeklar turkmanlar bilan tili juda ham uzoqlashib ketgan xalq. Farg'ona vodiysining bir odami turkmanistonlik turkmanni gapini tushunmaydi umuman deb. Bir qarashda hamma narsa tilni tushunish qiyindek ko'rinadi, faqat uni aqlni ishga solish kerak-da. Biz birlashtiradigan, yaqinlashtiradigan tomonlardan o'z qochib nisbatan uzoqlashtiradigan tomonlarga urg'u bergan holatlar bo'ldi. Hatto tillarni, shivalarni yaratishdi, adabiy tilni yaratishdi. Masalan, boshqirt tili hammasi mana s harfini hozir boshqirtlar h qilib aytayaptimi? Hen dedi, sen deganning o'rniga. Lekin ularning ichida sen deb aytadigan aholi ham boshqirt guruhlari ham bordi. O'sha tilni, shivani adabiy til qilib olmadi deb biroz uzoqlashib qolgan tilni olib, sovetlar juda ustamona quvlik bilan foydalandi. Qaysi masalan o'zbek tilining singarmonizmi yo'qolganroq, boshqa turkiy tillardan uzoqlashib qolgan shevasini adabiy tilga tiqib yubordi. Ya'ni shunaqa holatlar qilish natijasida turkiylarni birligini parchaladi til jihatdan. Shu endi bu tarixini tushuntirayotganda ham, kelib chiqishini tushuntirayotganda ham shunaqa usullar qo'llandiki, bular boyagi sovet davrida birga qardosh ekan, kelib chiqishi bir ekan, birdamlik qilish kerak ekan degan tushunchadan o'zi ancha uzoqlashib qoldi. Ko'rdingizmi? Bitta xalqning kelib chiqishini boshqalar tushuntirish, boshqalar qazgan, ya'ni o'zaniga solganligining evaziga biz bugungi kunda olimlarimiz orasida har xil fikrlar bo'lyapti. Yaqinda masalan, kunuzda bir taniqli akademik olimimizning suhbati e'lon qilindi. Men ular keyin kunuzga yozdim xodimlariga. U yerda nima gap ketyapti? O'zbeklar qanaqa desa, endi o'zbeklarning etnik kelib chiqishi bo'yicha gapirganda, o'zbeklarning tashqi ko'rinishi, jismoniy fizik nima jismoniy ko'rinishi qanaqa desa, o'sha olimimiz aytyaptiki, uzun bo'yli, sariq sochli yo qurra burunli, katta ko'zli, soqolli odamlar bo'lgan. Endi haq unga misollar bormi desa, ha misol bor deyapti-da, keyin birozdan o'tib orada boshqa gaplar gaplashib, endi ironiy xalqlarni ko'rinishi qanaqa bo'lgan desa, ironiy xalqlar ham qirra burunli, uzun bo'yli, ko'k ko'zli, jingalak sochli odamlar. Xuddi turkiylarga, o'zbeklarning ajdodlariga aytgan gap shu yerga aytyapti. Tasavvur qiling. Esladim u materialni. Mana ko'rdim. Va keyin qarang, qiziq tomoni, mayli agar yozma manbalar shunaqa desa ko'namiz. Arxeologik topilmalar, devoriy rasmlar, har xil nimalarga tushirilgan rasmlar ham shunday desa ko'namiz va o'sha tomondan o'rganib yondashamiz. Lekin bizni qo'limizdagi materiallar uni teskarisini aytsa biz nima qilamiz? Nega olimimiz unaqa deyapti? Sabab u olimimiz o'sha Yakubovskiylar davridagi avtoxtonlik, o'sha yerning tub aholisi deyishgan nuqtai nazardan, ya'ni bu egallab turgan hududni 3000, 4000, balkim 10000 yildan beri biz egallab kelyapmiz, biz shu yerda bo'lishimiz shart, bu yerdagi madaniyat hammasi bizga tegishli deyish uchun bu yerdan topilgan qadimiy madaniyatlarni
berib qo'ymaslik uchun qo'shtirnoq ichida go'yoki mafkuraviy yondashib. Mafkuraviy yondashyapti da ikki shunaqa gapiryapti. Qarang, lekin masalan men o'zim tangalarni o'rganaman. Tangalar o'sha 6-8 hammasidagi rasmlarni qarab chiqing yoki boyagi Afrosiyob Samarqand devoriy rasmlari, Panjikent devoriy rasmlarini qarang. Ko'shon haykallarini yoki qancha muhr hammasida mana terrakota deydi, haykalcha deydi, bayl-bal tosh haykallar bor. Hammasida bu domlarning aytgan gapini teskarisida. Shundan keyin masalan nima deyish mumkin? Bu odamlarning, ya'ni olimlarimizni ham hammasi har xil yondashyapti. Kimdir hissiy yondashyapti, emotsional yondashyapti, kimdir mafkuraviy yondashyapti, kimdir diniy tomondan kelib chiqib yondashyapti. Endi hammaning ham o'zining haqiqati bor. Faqat bir narsani unutmaslik kerak. Yozma manbalar shunaqa demasa, shu yerdan turib 2000 yil oldin, 1.5 ming yil oldingini xuddi ko'rib kelganday shunaqa deb aytishni men masalan ilmiy tomondan yaxshi deb o'ylamayman. Shu narsani tushuntirish mumkin. 20-asr boshida hukmron bo'lgan millatchilik qarashlari bilan, millatchilikning ham har xil yuzi bor, har xil qiyofasi bor. 20-asr boshidagi holatni kuzatsangiz, ayniqsa mana bu Usmonli saltanati va Rossiya imperiyasida bu hududlarda millatchilik keyinroq boshlangan, Yevropaga nisbatan shu hududlarda millatchilikni bir shunaqa shakllari tarqalganki, turli xalqlar orasida unda nimaga e'tibor berilgan? Birinchidan bir xalq qaysidir bir xalq bormi? Demak, uni mustaqil bir davlati bo'lish shart. Shart. Ikkinchidan, o'sha xalq bu yerda davlat qurish uchun 10 ming yildan beri shu yerda yashayotgan bo'lish shart. Ya'ni shunaqa argumentlar aytilganki, 1000 yil oldin kelgan-kusan, ya'ni haqqing yo'q sani degan argumentli ilgari surilganda bahslarda, vaholanki o'ylab qarasang 1000 yil bu juda katta vaqt, to'g'rimi? Mana amerikaliklar 300 yil uchun ham hech kim ularni legitimligini shubha ostiga olmaydi. Kelganda demaydi. Kelganda demaydi, chunki aslida bitta avloddan keyin tamom siz mahalliy aholisiz. Bitta avlod bu 30 yil degan. Shuning uchun mana shunaqa argumentli ilgari surilgan, buning natijasida birinchidan tarixni chuqurlashtirish harakat qilishgan. Xuddi shunga o'xshagan holat masalan Ozarbayjonda bo'lgan, Kavkazda, ya'ni ozarbayjonliklar bu medialiklarni avlodi. Biz ham Eroniy xalq bo'lganmiz, tilimiz o'zgarib qolgan degan gaplar ilgari surilganda, keyin qarang, millatchilik hozir biz kulib o'tiribmiz, yomon oqibatlarga olib kelgan. Ozarbayjonda. Aynan, Kavkazda qarang. O'sha boya biz aytgan millatchilik shaklida yana bir jihat bo'lganki, bir joyda davlat qurmoqchimisan, demak etnik toza hudud bo'lish kerak u deyilgan. Bu bilsanglar, Gitlerda ham shunaqa bir etnik muhit yaratish, kengaytirish degan qarashli bo'lgan. Shu maqsadda masalan Kavkazda Ozarbayjon armani qo'shinlari o'rtasida juda ko'p jang qirg'inli bo'lgan, tinch aholini shunchaki qirib tashlashgan, tozalash uchun etnik tozalashni o'tkazilgan. Shunaqa holat Yugoslaviyada ham bo'lgan 90-yinchi yillarda. Endi yaxshi, Markaziy Osiyoga bu daraja bunaqa urushlar yetib kelmagan, lekin oxiri yakuni mana shu qon to'kilishiga olib keladigan narsa bu. Shu jihatlarini inobatga olish kerak. Lekin hozir ustozni aynan bitta bildirgan fikrlari darhol bir narsaga o'ylantiryaptiki, moddiy dalillar bor ekan. Mana shu endi tabiiyki yozma dalillar ham bor, lekin moddiy dalillar bo'lib turib, aynan bunaqangi noto'g'ri fikrlash yoki g'alati farazlarni ilgari surish ham darhaqiqat juda ham g'alati. Lekin o'zbek xalqining eng uzoq, eng chuqur ildizlariga nazar soladigan bo'lsak, endi ko'p aynan bu mavzu ham tabiiyki bahs-munozaralarga sabab bo'ladi. Ya'ni bu yerda turkiy tilli aholi avvaldan bo'lganmi yoki eroniy tilli aholi, aynan mana shu nuqtai nazar orqali tarixga yuzlansak. Endi ayrim hududlar uchun til muhim emas. Lekin bizning Markaziy Osiyo uchun aynan til muhimroq. Qaysi bir hududlarda mana boya aytgandek fransuz tilli negrlar yoki ingliz tilli afrikaliklar paydo bo'lgan.
biz yok Indoneziya tomonida dengiz bo'ylarida xalqlar yoki Chili, Paragvay, Urugvay tomonlarida xalqlar bor. Ular metislar, mana malazlar ham deb aytiladi. O'shalar kriollar dedi. U aralash. Ular o'zi alohida bir millat. Ispan, Portugallar alohida millat. Ispan bilan afrikalik farzandi bo'lganlar alohida millat deb qo'yganda, u yerda rangga qarab ajratishadi. Boyagi o'sha ko'rinishiga oqlar, qoralar, o'rta qo'ng'ir malla sifatlar deganda. Endi bizda ko'proq to'g'ri til bosh omil bo'lmasa ham eng katta omillardan biri O'rta Osiyoda. Endi chunki biz tilimiz qandaydir darajada boshqa xalqlarning majburlashi, bosib olishi natijasida o'zgarib qolgan deyishga nima imkon beradigan nimalar kamda. Qandaydir xalqlar balki mana O'zbekistonda yashaydigan mana lo'llar bor-a, Hindistondan kelgan o'zlarining tili bo'lgan, bugungi kunda tojikcha gapiradi. Asosan tojikcha. Asosan tojikcha, o'zbekchani ham bilishadi, lekin baribir ular tojiklar bilan bitta millat emas. Xo'l, o'sha o'zining millati bor. Endi faqat qolganlari, masalan, qozoq, qirg'iz, o'zbek, qoraqalpoq, turkman, bular keyin shakllangan millatlar, aslida bitta bo'lgan millatlar deb qaray olish mumkin. Endi nega? Chunki bu yerda o'sha sulolalar, mana saljuqiylar deymizmi, qoraxoniylar, turk xoqonligi deymizmi, hammasini turkman uchun ham, o'zbek uchun ham, qozoq uchun ham milliy davlatchilik ajdodlari qurgan davlat deb hisoblanadi. Milliy tarixining bir qismi hisoblanadi. Bizni qadriyatlarimizda ham, masalan, o'sha ton kiydirish, mehmonlarga, aziz nimalarga to'yda juda nima qilish, otga e'tibor, dostonlar, kuylar, umuman udumlar ko'p deyarli bir xil. Faqatgina sovet davrida ularni qozoq, qirg'iz, qoraqalpoq, turkman, ko'chmanchi o'zbeklar o'tiroq o'sha bog'da nima yetishtirgan, dehqon qo'lida ketmoni bor odam, bosh ulardan farqli, musiqasi ham farqli, kiyimi ham boshqasi ham deb juda bo'rtirib yuborib, to'y marosimlari o turklarga emas, turkiy xalqlarga emas, tojiklarga yaqin deb tushuntirib keladi. Ko'pchilik shunday ishonadi. Lekin men qo'limga bir tasodifan bir mo'g'ullarning to'ylari, kumush marosimlari bo'yicha bir kitob tushib qolgandi rus tilida. 2-3 yil oldin. Qarasam bir xilda bizniki bilan, o'sha quda andachilik, qalin berish, mo'g'ullar bilan. Mo'g'ullar bilan bir xil. Ko'pincha odatlari, umuman kundalik turmush tarzidagi bizlardagi irimlar ularda ham xuddi shunday bor. Keyin adashmasam Qudanda so'zini o'zi ham mo'g'ulcha. Mo'g'ulcha, ha, qadimgi turkchasi. O'zi biz mo'g'ullari qachongacha shu antagonist qilamiz. Shunday, shunday qandaydir yomonlab boshqa bir olabo'ji xalq qilib ko'rsatib tashlaganing evaziga bizni shunday nima yondashuv bor-da. Endi qizig'i Eldor bilan ba'zan tortishib qolamiz. Mana o'sha bu yerning aholisi kim eng qadimiy bo'lgan? Endi buni bizki agar ilmli yoki o'sha tarix bo'yicha o'qigan odamlar shunday tortishib o'tirsak, endi oddiy xalq orasida ham tasavvur qilavering. Endi qarang, kimlar qachon kelib qolgan bular? Bular kelganda osonlik, kim birinchi, kim mashhur, kim atoqli, kim kuchli degan. Men endi paniranistik nuqtai nazardan turib gapiraman. Ba'zan endi bu qo'zg'ash uchun aytadim, bilmayman, lekin men ham o'qigan kitoblarim, dalillarning ko'pchiligi o'sha qadimdan ironiy xalqlar bu yerda bo'lganligini ko'rsatadi-da. Shunda endi biz baribir obyektiv, original yondashuvimiz kerak. O'tamon tan olamiz ancha-muncha. Lekin ora-orada ma'lumotlar chiqib qolgandan keyin Eldorjon, bunga nima deysan deyman. Nima masalan deydi? Masalan deyman, ba'zi so'zlar bor ekan. O'sha ironiy xalqlar ham bu yerga kelgan, uni hamma biladi. Endi fan tan olgan 4000 yil oldin, bundan miloddan oldingi 2000 yillikda ular o'sha sharqiy Yevropadan birinchi Kaspiy bo'yidan, Oltoy Orol bo'yidan kelib tushgan bu yoqqa. Ironga, Hindistonga o'tib ketgan, qolganlari Xorazmiy, Parfiyoniy bo'lib, Baxtriy bo'lib atalgan. Shular bizning ajdodimiz deydi. 4000 yillik oldin. Undan oldin 5000 yil, 6000 yil oldin bu yerda kim yashagan? Aka bilmayman, yozmaman bu bo'lmagandan keyin anaqa. Unda ba'zi so'zlar bor ekan-ku desam, ha, men topganman u so'zlar. Qaysi Ambu daryo masalan? Ambu degan so'z katta daryo degan Oltoy tillarida deb qo'yadi. Yoki bir ikkita choch degan so'zlar bor deydi. Bularni ironiy tillarda izohlab bo'lmas ekan, shular qadimgi turkiyaga o'xshayapti. Ana endi o'zinga kelyapsan deyman nigohida. O'zim lekin yozgan paytimda men ham mana ko'pincha biz shu yerni aynan Amudaryo Sirdaryo oralig'ini aynan bizning o'sha o'zbeklarning ajdodlari shakllangan joy deb 100% ayta olmaymiz. Degan jumlalarni ham ishlataman-da, keyin bitta yaxshi javob topganman. O'rta Osiyo, ya'ni Markaziy Osiyo degan juda katta hudud. Qozog'istonning ikkita Qozog'iston deb tasavvur qilaylik. Bitta mana shu hududni
bir qismi shimoli sharqiy tomoni Oltoy, mana bu Yettisu, Sirdaryo daryog'ida Qozog'iston dashlarida turkiy xalqlar yashagan qadimdan ko'proq bo'lgan. O Markaziy Osiyo, mana shu katta dumaloq stol desak, shuning janubi g'arbida, ya'ni Turkmaniston, Amudaryo bo'ylariga yaqin hududlari, O'zbekistonning markazigacha bo'lgan hududlar, Tojikiston tomonlarida, tog'li hududlarda yoki janubiy hududlarda ironiylar ko'proq bo'lgan. Keyin zaman o'tgandan keyin foizi oshib borgan. Turkiylarning boyagi ichkariga nima siljishi umuman Markaziy Osiyoning butun hamma hududida ko'paya boshlashi har o'sha sulolalar paydo bo'lish davrida 10%-10% taxminiy shartli ravishda aytyapmiz, oshga masalan Turk xoqonligi davrida, o'sha Qoraxoniylar davrida 30%, undan keyin Temuriylar davrida 50%, Shayboniy O'zbek xonliklari davrida 70% tashkil qilib olgan bu turkiy xalqlar O'rta Osiyo, Markaziy Osiyoda. Shunday qanday yondashsa qanday bo'ladi desam Eldorga, yaxshi dedi endi. Mana bilmayman, hozir bu yerda boshqacha aytishim mumkin. Ya olimlar ham bu borada bahslashib turar ekanda, endi oddiy xalq tabiiyki juda ko'p bahslashadi. Nima deydi? Olimlar ham nima deydi? Fikri o'zgarib turadi, yangi narsalarni o'qib o'rganib. Nima deydi? Farazlari o'zgarib turadi. Farazlari o'zgartiradi, yo takomillashtiradi, hattoki voz kechadi fikridan. Boya sovet davrini gapirdik-ku. Sovet davrida Yakubovskiy yozib bergan broshurani o'sha qanaqadir bir rasmiy bir nuqtai nazar deb qabul qilingandi. Endi u qanaqa nuqtai nazar? O'zbeklar mana shu yerda qadimdan yashagan massaget saklarni avlodi, faqat tili o'zgargan. Mana bu Shayboniy O'zbeklar ham hech narsani o'zgartirmagan, faqat nom olib kelgan degan bir qarash bordi. Shu narsa Yakubovskiy tomonidan yozilib, taqdim qilinib, bugungacha kelyaptida. Abashin yozadi masalan, Sergey Abashin tanisangiz kerak, Markaziy Osiyo bo'yicha katta mutaxassis. 40-chi yillarda katta bahslar bo'lgan, sovet tarixchiligida ham masalan Semyonov boshqa qarashda turgan. U aksincha Shayboniylar rolini yuqoriroq ko'rsatgan. Keyin nimadir bo'lib, hattoki ilmiy bahs emas, siyosiy bahsda bir tomon yutib chiqqandi. Ya'ni bu shunchaki bir milliy tarix yozilgan, siyosiy tarix yozilgan, siyosiy qanaqadir ehtiyojlarga javob bergan. Etnik jihatdan? Yo'q. Keyin eng qizig'i mana shu narsani bilamiz, biz darsliklarda ham shuni o'qiganmizda, men deylik sovet davrida yozilgan juda ko'p kitoblar bilan tanishganman, tadqiqotlar bilan. Qizig'i o'sha tadqiqotlar umuman boshqacha xulosa bergan. Ya'ni bir tomonlama sovet darsligida yozyaptiki, qadimgi sovetlar avlodi bir narsa bir narsa, boshqa tomondan masalan Ginzburgni, Ashaninni antropologiya bo'yicha kitoblarini o'qing, Karmishevani o'qing, Suxarevani o'qing, ular umuman boshqacha xulosalar. Ular haqiqiy dalada ishlagan, laboratoriyada ishlagan, ular masalan Ginzburg aytadi, o'zbek va tojiklar qiyofasi farq qiladi deydi. Bir xil emas, ya'ni ikki tilli bir xalqqa o'xshamayapti deydi. Antropologik jihatdan farqi bor bularni yaqqol. Yoki bo'lmasam Suxarev bilan Qarmishova qanchadan qancha urf odatda boshqa boshqada farqlarni keltiradi, taqqoslaydi. Ha, shunaqa. Ya'ni sovet davridagi akademik fanni o'zida bahs davom etgan. Shuni ham hisobga olish kerak. Ya'ni ular bitta versiyani yozib qo'ygani yo'q. Qizig'i 70-yillarda Xudoyberdi Doniyorovni o'qiymiz. U kishi mashhur etnograf, tilshunos olim. U kishi umuman rasmiy tarixga zid narsani ochiq yozgan hamma kitobida aytadiki, 70-yillarda yozilgan kitoblarda aytadiki, o'zbek xalqini asosini Shayboniy o'zbeklar tashkil qilgan, ko'pchilikni tashkil qiladi ular deydi. Chingizxon bobomiz deydi. Shayboniy xon bobomiz deydi. Bu qiziq narsalarni ilgari surgan. Agar o'qisangiz, ichki bahs kuchli. Umuman olganda Shayboniy xonning o'sha minglab urug'lar bilan kirib kelishida haqiqatan ham jon bormi shakllanishda? Bor. Endi o'zi nima deydi? Muammo shundaki, gap faqat faktlarda emas, faktlarni talqini ham borda. Shayboniy xon bilan ko'p odam kirib kelganini bilamiz, lekin uni qanaqa talqin qilamiz? Masalan, hozir asosan ikki xil qarash ta'limot bor etnografiya antropologiyada: konstruktivizm
primordializm. Konstruktivizmni ko'ra bu hamma millatni konstrukt yasalgan qurilma. Primordializm o'sha sovet davridagi asosiy qarashga ko'ra siz o'sha 1000 yil, 10000 yil oldin paydo bo'lgan qanaqadir xalqni davomchisiz. Qadimiy. Xalqni tili o'zgaryapti, nomi o'zgaryapti, ko'rinishi o'zgaryapti, madaniyati o'zgaryapti, lekin o'sha xalq. Aynan. Ha, shunaqa qarash bor-da. Endi faktlarni unisiga yoki bunisiga bo'ysundirish mumkin menimcha, yana bilmadim. Ismoilxon aka bu soha bo'yicha yaxshiroq mutaxassis. Haqiqatan ham sizga indamay o'tiribdi. Ha, endi sizga so'z bersak. Rahmat. Yakubovskiyni fikrlar to'g'ri aytildi, ya'ni birinchi navbatda milliy avtoxtonizm degan nimani so'rdi. Ungacha o'sha asarda o'zi yoziladiki, hali o'zbek, yana shu narsani e'tiborga olish kerakki, o'zbek nomi o'sha 20 asrdan boshlab ommaviylashib boshladi-da, milliy nom sifatida. Endi bu nomni masalan qanchalik keng yoyilish kerak? Faqat Shayboniy o'sha o'zbek urug'lari bilan qolish kerakmi yoki qadimdan o'sha ya'ni o'zbek nimasi berilgan, aytaylik sart nimasi ham bor-da. Sart aholi, ya'ni shaharda, qishloqlarda qadimdan yashab, ular urug' nomlarini saqlab qolmagan. Lekin til jihatidan o'sha o'zbeklar bilan bir xil. O'sha asarlarda ham, tilshunoslik asarlarida ham, masalan, sart bilan o'zbek orasida turmushida, masalan, turmushda a'zolar bittasi chorvador bo'lgan, bittasi o'tiroq bo'lganda farq bo'lishi mumkin, lekin til nuqtai nazardan yoki tuzilishi nuqtai nazardan ko'p ham farq yo'q degan nimalar beriladi. Shuning bu haqiqatan ham Yakubovskiy asari ko'proq siyosiy bir buyurtma sifatida bo'ldiki, bu men nazarimda milliy hududiy chegaralanishi nimalarini bir tomondan mustahkamlashga ham xizmat qilish kerak edi-da. Ya'ni 24-yil yilda milliy hudud chegaralanishi o'tkazildi. Lekin o'sha xalqlar, millatlar nomida hali muammo bor. Tarixchi olimlar o'zida savollar juda ham ko'p. Masalan, o'zbek millatini, o'zbeklarni etnik, ya'ni kelib chiqishini qachondan boshlanadi? Shayboniyxondan shu boshlanadimi? Unday bo'ladigan bo'lsa, demak, bevosita Dashq Qipchoqqa ko'chadi-da. Ildiz asosiy nimas? Shu ma'nolarda nima qo'yilgan holda u yerda 2-3 ta tezis keltiriladi, bular aytib o'tishdi. Ya'ni o'sha milliy avtoxtonizm har bir millat o'zi yashab turgan hudud bilan bevosita bog'liq. Hozirgi masalan Markaziy Osiyodagi 5 ta millat bo'ladigan bo'lsa, hammasi etnik asosi aynan shu yer bilan bog'liq degan. Yashab turgan joylari bilan bog'liq. Yashab turgan nimasi bilan bog'liq. Ya'ni bu bilan aytmoqchiki, milliy hududi chegaralanishda asosi bor degan ma'noda ham bir tomondan. Ikkinchidan bu yerda o'sha Shayboniy o'zbeklarini kirib kelishligi bu yerdagi etnomadaniy muhitga qay darajada ta'sir qildi degan masalada. U aytadiki, Shayboniy bu yerga kelganida, ya'ni ko'chmanchi o'zbek urug'lari boshchiligida Shayboniyxon kirib kelganida bu yerdagi madaniyatga duch keldi. Yuksak madaniyatga duch keldi va uni o'zgartira olmadi. O'zgartira olmadi degan fikrlarni beradi. Endi bir tomondan asosli, lekin Shayboniylarni umuman etnik siyosiy etnik tarixda mana birinchi navbatda eng asosiy nimasi bu nomni, millat nomini o'sha o'zbek nomini berdi. Buni ham o'zbek nomini berishligini ham bir asoslari bo'lishi mumkin. Endi bu hali tadqiqotlar nima qiladi? Masalan, menimcha G'aybulla aka bir chiqishlarda ham aytishdi, masalan o'sha o'zbek nomini o'zi asli qayerdan boshlanadi. Bu juda muhim savol aslida. Mana shu masalalarga borib taqaladi. Shuning uchun bu Yakubovskiyni asari birinchi navbatda o'sha mana 41-yil yilda, ya'ni 2-chi jahon urushi bo'layotgan paytda bu juda ham zarur bo'lgan bir nimada asar. Ya'ni aynan Markaziy Osiyo xalqlarini etna, ya'ni kelib chiqishi masalasi. 43-yil yilda SSR bo'yicha O'rta Osiyo xalqlarining etnogenezi va etnik tarixi bo'yicha katta nima bo'ladi-da? O'sha Simeonov, Yakubovskiy bilan Tolstoy bilan ishtirok etadi. Bu yerda ham shu ikkita asosiy nima bo'ladi? Birinchisi umuman O'rta Osiyo xalqlarini kelib chiqishi aynan hudud bilan bog'liqmi yoki ular kelib chiqishi
nima deydi, ko'chishlar bilan bog'liq. Ko'chishlar bilan bog'lanadigan ma'nodagi. Eng qiziq bori hozir mayli Eldor o'sha qo'shimcha qilaman, keyin siz nima bersangiz yaxshi bo'ladi. Bu yerda o'sha yig'ilishlarda, ilmiy yig'ilishlarda asosan mahalliy xalqlarning o'zlari nima deydi, mutaxassislari bormi bularni degan narsaga ko'p e'tibor bermagan. Hamma narsa olinmagan. Masalan, to'g'ri. Masalan, ko'p turkologlarni bilaman, Yevropada boshqa turkiy tillarni bilmaydi, rus turkologlari ham, lekin katta-katta kitoblar yozgan, o'zbek tilining chevalari, o'zi yoki turkiy tillarining grammatikasi solishtirmali deydida. Yoki Oltoy tillari haqida, yapon tili turkiy tilga qarindoshmas, yoki bo'g'ul tili uzoq qolon deydida, lekin o'zlari o'sha tilni bilmaydi. Aynan tilni biladigan millat, o'sha so'zlashadigan xalq vakillaridan yordam olsa yoki o'shalardan yetishib chiqqandiki boshqacha bo'ladi bari. Chunki mayda-mayda nimasigacha sezasiz-da. Masalan, o'zbek degan so'zni o'sha sovet davrida, keyin jadidlar, undan keyin bolsheviklarning tashviqoti natijasida hamma joyga o'zbek degan so'zni yoyib yubordi. So'ni deb ko'pincha yevropaliklar shunday deb o'ylaydi, chunki shunday o'qigan kitoblarda keladi-da. Men gohida aylantirgan olib chiqsam shunda gapir, mana shu yerlar ham butun qishloqlar o'zbeklar yashamasa kerak edi. Mana Chiroqchi qishlog'ida o'tyapmiz. 99% o'zbeklar yashaydigan joy. Gretsiyalik bir olim Fransiyadan kelyapti-da. Mana bu yerda arablar, bu yerda tojiklar, bu yerda yashasa kerak. Men aytdim, kechirib qo'yasiz. Shu faqat o'zbeklar yashaydigan joy shu yerda dedim. Qayerdan olding bu gapni desam, palon yozgan, piston yozgan. Qarang, ularni endi ichida yaxshilari ham bor, Eldor aytganda, unaqa nima yondashadigani ham bor-da. Shuning evaziga mana shu noto'g'ri o'ylashlar kelib chiqyapti. Endi menda ham mavzu uzoq qochib ketmasdan bir ikkita izoh bor edi. Qiziq holatda mana 1941-yil Yakubovskiyning kitobi chiqyapti-da, aytilyapti unda Shayboniy o'zbeklar juda ozchiligida etnik vaziyatga ta'sir ko'rsatmadi, faqat nom berdi, u yoq bu yoq deyilyapti-da. Keyin 1967-mi 60-inchi yillarda Qarmishovan tadqiqotlar chiqyapti. Janubiy O'zbekiston, Janubiy Tojikistondagi aholi bo'yicha-da. U opa endi etnograf, yurib har bir qishloqqa kirib chiqib o'rgangan, aytayaptiki, shu hududda aholining 80% Shayboniy o'zbeklari deyapti-da. Shunaqa raqam keltiryapti, 80%. Juda katta raqamda bu. Juda katta. Eng qizig'i boyagi gapimga qo'shimcha, men keyin uni o'sha olimni borganimdan keyin bir joyni qazib qadimiy kitob izlagan 80 yoshga kirgan qariya kampir qarindoshimiz shu yerga ko'milgan deb aytishardi dedi. Yosh edim o'sha payt. Bizda o'zbekchilikda bu deyapti. Keyin tarjima qilib beryapman. O'zbekchilik nima? Bu ayol ham sovetdan oldimi fikrini? Tasavvur qiling. U tug'ilgan paytda, hali sovet qurilmagan paytda ham uning miyasida o'zbekchilik bor edi. O'zini. Uni hech kim borib kitobni o'qitib yoki Yakubovskiy shunday degan, sen ham o'zbek deb ayt degan yo'q-da. Endi qarang, shu darajada noto'g'ri yondashuvlar bor. Buni qizig'i endi har bir tadqiqotlarda, har bir fikrlarda qanaqadir o'zining tagida nima bor, haqiqati bor. Foizi farqli bo'lishi mumkin, darajasi farqli bo'lishi mumkin. Endi juda ham millatni kelib chiqishi juda ham murakkab masala. Qaysi bir hududda juda ham aralashuvni kuzatamiz. Qaysi bir hududda nisbatan sof saqlanganini yoki saq ko'rdan ko'ramiz-da, qarang. Men o'sha talaba paytimda o'qirdim, hamma o'qigan narsamni yig'ib olib, yirtib u payt kserokopiya nima degan narsa yo'q, o'sha 90-yillar boshida tikib borganman. O'sha yerda yurik professor olimlarning gapiga ishonganmiz. Endi o'qib ular haqiqatda yozdim o'q to'g'ri deb o'ylaganmiz. Emish, endi o'sha Farg'ona Pomir tipi, O'rta Osiyo, ikki daryo oralig'i Yevropa tipi deydi. Bular 70%mish o'zbeklarni tashkil qilarmish ko'rinishini, tojiklar ham shunaqa, vaho tojiklarda ko'proqmish. Keyin kuzatib qarasangiz, unaqa teskari. 30-20% mongoloidnislik bor emish. Unaqa emas, qarang. Mongoloidlik ham 20-30 bo'lishi mumkin yoki Yevropa 20-30 bo'lishi mumkin, lekin 50% aralash bu. Ikkita irq nimasini ham kuzatasiz, hamma ko'cha-ko'yni kuzating, bozorni kuzating, butun O'zbekistonga boring, Tojikiston, hamma joyda endi qaysi bir darajada o'zgarishi mumkin bu nima foiz daraja, lekin bizni hududimizda aynan 50% o'sha aralashmani kuzatamiz. Va o'sha olimlarga men savol berdim, keyin zamon zayli bilan 20-30 yil o'tib biz ham o'sha darajaga yaqinlashgandan keyin ustoz o'sha Pomir nima Farg'ona tipi degan ikki Yevropa irqining ikki daryo oralig tipi, ya'ni do'maloq boshli insonlar tipi degan sizlar, shu deganmiz, kimlar? Tojiklar bilan o'zbeklar. Uyg'urlarchi desam,
Nimaga Uyg'urlarni aralashtiryapti? Uyg'urlar O'rta Osiyo aholisi, bir tomon Sharqiy Turkistonda, hatto Qozog'istonda, O'zbekistonda, Qirg'izistonda aholining katta bir sezilarli bir qismini tashkil qiladi. Yonimizdagi Uyg'ur O'zbekning eng yaqin qarindoshi. Nega buni Sovet davri kitoblarida birorta joyda Uyg'urlarni ham shu irqqa kiritmagansizlar desam, gapni ko'paytirma, aralashtirma bunaqa narsani deb qaror bo'ldi deb tashlayapti. Qanaqa noilmiy g'oyani, uni g'oyalari gap fikrlar yozganlar ularniki to'g'ri emishdi. Mana Uyg'urlarni ko'ring mana. Xohlasangiz YouTube'larda kinolarni ko'ring, qo'shiqlarini eshiting. O'sha atlas ko'shiqlar, o'sha dop, o'sha so'zlar bir xil. Faqat qoshing qarosini deymi deb gapida ham, qo'shiqlarda ham, mavzu ham bir xilda. İkide bitti, bir halkın ikiye... Şu derecede mantıksız. Mantıksızlık da yani. Niye Uyghurlar şu derecede okşap durup biz onu kırtmasızlığımız gerek? Eğer uşa fan, uşalar aitiyatken ilim nahakkanı bulsa, niye biz ondan kaçışımız gerek? Şuna kadar mı? Lekin ustaz bir tamamı var. Hem oğlumlara mı nakı fikirdemez ki? Uyghurlara mı aslında kırtıladı uşa? Bitti grup. Men mesela ko'p nimalarda rus tilli adabiyotlarda o'qimadim deyardi. Yo, to'g'ri, endi sovet davrida siyosiy manfaatlarga bo'ysundirilgan adabiyotlar bo'lgan, to'g'ri. Chegaraga juda qarashgan sovet davrida shu milliy tarixing chegaringdan chiqib ketmasin degan bir prinsip bo'lgan. Umuman aytmoqchiman, ilm fanda, xoq deylik, Yevropa fanida, xoq o'z fanimizda ham, hozir endi mana rus tilli fanda ham siz aytgan narsani ko'rsatiladi, lekin bu haqda ko'p o'qiganman. Masalan, yozilgan, ya'ni. Ha. Endi hozir oldingidagi bo'linishlar yo'q, ya'ni mangala aytadi, Yevropa aytadi degan bu qarashli eskirgan. Hozir irq emas, ko'proq fenotip deyishadi, ya'ni deylik, o'tmishda 5 ta katta irq bo'lgan bo'lsa, ular bo'linib ketgan, har biridan 10 ta, 20 ta har xil fenotip kelib chiqqandi. Otlari ham har xil, mediterranit deydi, jinarit, arabit, armenit deydi, shunaqa. O'shanga ko'ra endi men o'zim o'qigan tadqiqotlar bo'yicha deylik, Uyg'ur, O'zbek bu xalqlar Turon irqiga kiradi. Turon irqi qanaqa? O'sha qisman Yevropayit bilan qisman mangalayit aralashuvi. O'sha Pomir Farg'ona irqi deb o'rganganmiz, u Ferganit deyishadi. Unga asosan tojiklar, pomirliklar kiritiladi. Qozoqlarni ko'pincha qaysiga kiritardi? Aralit, Oron irqiga kiritishadi, adashmasam. Aralit bu alohida. Endi ularda o'sha mangalayitlik element nisbatan sal kuchliroq, sal kuchliroq bo'ladi. Xo'p, ishonchim komilki, izohlarda bu savol beriladi, ya'ni O'zbek nomining kelib chiqishi, kimdir o'ziga bekka bog'laydi, kimdir o'zbek xonga bevosita bog'laydi. Sizlar bu boradagi fikrlaringiz. Men boshlasam mayli. Uzr, o'zi vazifamiz ustozlarni ko'proq gapirtirish. Men sal ko'p gapirib boryapman. Bir narsaga e'tibor qaratmoqchi edim. Qizig'i, sovet tarixchiligidan oldin Rossiya imperiyasidagi sharqshunoslikka qarasangiz, ancha zamonaviyroq qarashlar ilgari surilgan Rossiya imperiyasida. Qarang, sovet davriga kelib o'sha mafkuradan holi bo'lganda, mafkuradan kelib chiqyapti, milliy chegaradan kelib chiqyapti. Keyin boya aytganimiz haligi savollarga javoban berganda Yakubovskiy uzoqdan turib, ya'ni O'zbekiston davlatini tuzayapsan, endi 500 yil oldin ko'chib kelgan haqqi yo'q-ku bu yerlarga degan savol bo'lsa kimdadir, Yakubovskiy shunga javob berib ketyapti, yo'q, 3000 yildan beri yashayapti bu yerda o'zbeklar deb. Faqat nomi boshqa edi. Ha, nomi boshqa, tili boshqa deb javob berib ketgandi. Aslida buni bir boshqa yuzi ham bor. Bu sovet davridagi rasmiy avtoxtonizm, norasmiy millatchi, o'sha mahalliy millatchi qatlamni avtoxtonizmi ham bor. Ular tiliga ham e'tibor beranda aytadi, saklar ham turkiy tilli bo'lgan deydi, shumerlar ham turkiy tilli bo'lgan, oriylar ham turkiy tilli bo'lgan deydi. Bunaqasi ham bor. Mayli, endi gapirsa gap ko'p. Rossiya imperiyasidagi tadqiqotlarga qarasangiz, masalan Polikov bor, boshqasi bor, aytadiki o'zbeklar deydi shunaqa xalqki, ikkita qatlamdan shakllangan. Birinchisi Shayboniy o'zbeklari, ikkinchisi Temur davridagi Chig'atoylar deydi. Ya'ni Shayboniy o'zbeklari kirib keldi va o'sha Chig'atoylar bilan qo'shilib yangi xalqqa aylandi. Bugungi biz bilgan o'zbeklarga aylandi deb yozadi.
ko'pgina sharqshunoslar shunaqa deb yozadi. Rossiya imperiyasida i shundan kelib chiqib aytadiki, shu tufayli deydi, masalan, Amir Temurni, Chingiz Xonni o'zbek deb hisoblaydi. Bugungi biz bilgan o'zbeklar ham deb yozib ketishadi. Shunaqa joylari bor. Qarang, endi sal boshqacharoq, men o'ylayman, sal to'g'riroq ham qarash bo'lsa kerak. Qaysidir ma'noda. Keyin mahalliy aholining fikrini ham beradi. Ya'ni mana Yassaviyni bular o'zini odami deb biladi, o'zbek deb biladi, Navoiyni ham shunaqa deb biladi, Amir Temur bilan Chingiz Xonni ham shunaqa deb biladi deb ketadi. Keyin yana bir narsa bor, boya ustoz aytdilar, nima deydi, ba'zi olimlar til o'rganmasdan, manba o'qimasdan turib qanaqadir noto'g'ri xulosalar qilishi mumkin. Endi men ochig'i bu narsa juda keng tarqalgan deb hisoblamayman. Aksariyat olimlar bari professional yozadi. Lekin Sovet Rossiya imperiyasi davri manbalarini ko'rsangiz, aslida mana bu sart o'zbek muammosi ham biz o'ylagandek chuqur emas. Unaqa ja yorqin ko'zga tashlanmaydi. Ya'ni masalan, hozir ba'zilar o'sha imperiya davri sharqshunoslarini o'qimasdan aytib-o'radiki, sart alohida xalq, o'zbek alohida bo'lgan, hamma sart bo'lgan, o'zbek kam bo'lgan, ko'chmanchi bo'lgan hammasi deydi-ku, lekin masalan, Nalivkin aytadi, sartlar deydi, bu Farqona vodiysining aholisi deydi, ikkiga bo'linadi deydi. O'zbeklar va tojiklar deydi. Sartni o'zbekka va tojikka bo'ladi. Keyin ma'noqa joylar bor. Ana Astromov aytadi, bir xil aholi deydi, Farg'ona vodiysida sart deyiladi, Samarqandda o'zbek deyiladi, lekin farq yo'q, ot farq qiladi deydi. Ko'chmanchi o'troqligi ham farq qilmaydi ularni deydi. Nalivkin aytan, sartlar hammasi tojiklashmagan deydi, ko'pchiligi yaqinda o'troqlashgan turkiy qabilalar deydi. Xullas, mana shunaqa shu darajada farq. Chuqurlashsangiz, har xil fikr ko'pda. Undan keyin Sovet yana Sovet deyman, Rossiya imperiyasi statistikasini olamiz. 1897-yil statistikasini olsangiz, sartlar bilan o'zbeklarni ajratishadi, qarang. Sartlar aslida uncha ko'p emas. Sartlar 980 necha ming. O'zbeklar 3 million. Oh, ular 1 millionga ham yetmayapti-da, deb aytilganlar. Bu songa hali nima kiritilmagan? Afg'oniston o'zbeklari. O'zbeklari. Qiziq. Shu o'rinda bir savolsa buni. Boya bir gapim chala qolib ketdi. Eldor aytgan o'sha nima o'zbeklar ko'chman shayboniy o'zbeklarini bu yerda madaniyatiga katta ta'sir qilmagan, tiliga ta'sir qilmagan, o'zi kam bo'lgan bularni soni deb aytaverish o'sha 60-yillarda ham 90-yillarda hozir ham borda, hattoki ayrim tarixchilarning boshqaruvchi odamlari ham shunaqa mansab boshqaruvda o'tirgan yoki yetakchi olimlar ham 30 ming degan raqamni aytishyapti-da. Men bir ikki marta yig'ilishlarda aytdim, qanaqasiga 30 ming deysizlar? O'zi har bir o'sha shayboniy bilan kelgan urug'ning soni o'zi 100 tadan oshadi, mayda chudasi bilan 1000 ga yaqinlashib ketadi. Har birida 1000 tadan odam desak qancha bo'ladi? Yoki bitta urug'da 1000 ta odam bo'lmaydi, ba'zilarda 10 ming, ba'zilarda mayli 1000 bo'lishi, ba'zilarda 10 minglab bo'ladi. Shundan kelib chiqqanda 300 ming deb masalan Burvoy Ahmedov, manba shunosi olimimiz shunaqa 300 ming atrofida deb ketgan. Desak, o'shani 1 nolni olib tashlab 30 deyshapti. Bu yerda mafkura yondashapti yoki o'shalar kelsa yoki shunday desak, ularni 300 ming desak, biz bu yerdagi madaniyatga ega bo'lmay qolamiz, bu yerdagi sulol qadimiy sulollarga ega bo'lmay, dash bilan bog'lanib qolamiz deb hadiksirash borda, bir noilmiy hadiksirash. U ham o'sha sart degani ham o'sha shayboniy o'zbeklaridan urug'i aymoq qadimda farqi yo'q edi. Ular faqat farqi shundaki, birov 100 yil oldin keldi, birov 500 yil oldin keldi. Kimdir birinchi? Bir kimdir yoki kelmadi ham, balki shu yerlarda aylanib ko'chib yurdi. Nariyoqqa ketib yana qaytib kelgan holat bo'ldi. Bu chegara bo'lib, qo'ng'irotlar bu yoqqa o'tmasin, saroylar u yoqqa o'tmasin, naymanlar bu yoqda yashasin degan bir buyruq bo'lgan yo'q. Shayboniyning qo'shinlari agar keyin qo'shinlar o'zi kelmadi, uning oilasi, bola chaqasi, ota-onasi birga keldi. Bitta oilani 5-6 kishidan tashkil 300 mingga ko'paytiring, qancha bo'lib ketadi? Keyin men qiziq oxiri hazilmonada aytdim. O'sha payt dedim, o'zbek aholisi 36 million bo'lmagan. O'sha 1600-yillarda unaqa bo'lmagan. 3 million bo'lsa, 1 million ustiga yoki 500 ming kelsin ham, mayli 300 ming kelsin ham, 10% aholi keldi degan u katta joylarning egallanishiga, qishloqlar, yangi qishloqlar paydo bo'lishiga, madaniyatidan unsurlarning o'tishiga, hamma narsaga ta'sir qiladi. Boshqaruvni egallagandan keyin xohlaysizmi yo'qmi o'shani
nima deydi bu kuyiga o'ynaysiz chalgan kuyiga. To'g'ri. Shunaqa holat buni e'tiborga olmasdan yo'q ularni boshqa kelgindi deb qarab begona qilib kamaytirib ko'rsatsa bir tarix yaxshi bo'ladigandek o'zbeklar jabrlashib qoladigandek bir gap yondashuv qiladi. Bu juda noq chunki manbalar unday demayapti. Ertaga manbani o'qib ko'rgan odam Ko'xistoniy bunday debdi, Banoiy bunday debdi. Muhammad Solih shu boyagi tarixni Shayboniy nomini yozgan shuncha urug'ni sanayapti, urug' nomini ham keltirdi, sonini ham keltiryapti. Nega biz olimlarimiz bundan ko'z yumayapti yoki bundan o'zini olib qochyapti demaydimi? Hozir butun xohlagan materialingizni internetda birdan izlab topib o'qiydigan zamon, hech oyni etak bilan yopib bo'lmaydigan zamon, u davrlar o'tib ketdi. Shuning uchun bunaqa yondashuv bilan bir narsaga erisha olmaymiz. Menda shunaqa hozir savol tug'ildi. O'zbek degan nom haqida gaplashyapmiz-da. To'g'rimi? Menimcha fanda o'zi bu nomni kelib chiqishi bo'yicha unaqa jiddiy bahs yo'q, ya'ni o'zbek xonga bog'lanadi. Bilishimcha. Yoki yopib o'tishga harakat qilinadi. Shunda bir qanday paysalga solish ham ko'rsatiladi. Xohlagan O'zbekiston tarixi bilan bog'liq kitoblarni olib qarang. O'sha O'zbek xon bilan bog'laydishadi, lekin boshqa fikrlar ham bor. Bu unchalik o'zini asosini topmagan. Qanaqa fikr bor shu? Shunga qiziqqanmiz. Yo, qanaqa fikr? Munaqa deydi. O'zbek degani O'zbek xondan ham oldin o'sha nom bor edi. Palon pistonida, keyin nima degan fikrni yozishgan. O'sha yaqinda 2015-yilda ham kitoblar chiqdi o'sha O'zbek xalqining kelib chiqishi bo'yicha. Emishki boyagi O'zbek xon bilan bog'lab O'zbek xonning ulusi deb O'zbeklar ko'chmachi O'zbeklar paydo bo'ldi. Aslida O'zbek xon hukmronlik qiladigan hudud Ko'k O'rdada edi. O'zbek degan so'z bo'lsa Oq O'rdada paydo bo'ldi. Nima farqi bor? Ikkovini joyi bir-biriga qo'shdi bir hudud. Sabitovni maqolasini aytyapsizmi? Yo'q, yo'q, men o'zimiz olimlardan bittasini shunday yozganini ko'rib hayron qoldim. Oq O'rda bilan Ko'k O'rdani u darajada katta farqi ham yo'q, bir-biriga qo'shni bitta qarindosh sulolalar boshqaradigan joy. Ikkovida ham bir xil urug'lar ko'chib yuradigan joy. U yerda Oq O'rdada paydo bo'ldi, bu Ko'k O'rda edi deyishin hech bir narsani o'zgartirishini men tasavvur qila olmayman, biroq. Boyagi savolga qaytmoqchi edim, O'zbek degan nom kelib chiqishi endi O'zbek xonga bog'liq baribir. Shu jihatdan biz hozir Sovet tarixchiligi, Rossiya imperiyasi tarixchiligi haqida gaplashdikda G'arb fani biroz qolib ketyapti, vaholanki O'zbeklar bo'yicha eng katta tadqiqotlardan biri Amerikada vujudga kelgan Allworth'ni kitobi Modern Uzbeks degan. Uni yondashuv umuman boshqacha, hattoki bugungi deylik Abashin yoki Arne Haugenlarni qarashiga ham o'xshamaydi. Ya'ni hamma narsani sovet davridan boshlamaydi u. Aytadiki, millatni, xalqni nomidan uning tarixi boshlanadi deydi. Ya'ni bitta nom bor, O'zbek degan nom bor. Bu nom ostida har xil odamlar to'planishi mumkin, kelib chiqishdan qat'iy nazar, lekin o'zini O'zbek deb atadimi, bu tamom, demak shu xalq bor. Hozirgacha davom etyapti. Shu jihatdan u O'zbek xalqini kelib chiqish tarixini O'zbek xondan boshlab, keyin Abulxayr xonga ulab ketganda, Allworth O'zbek xonga ulagan. Nomdan boshlaydi u. Endi hozirgi tarixchilar deylik, yana o'sha Abashin, boshqalar tanqid qilib aytadiki, yo'q, nom ko'p narsani hal qilmaydi. Biz baribir Sovet davridan boshlashimiz kerak, chunki Sovet davrida bu nomga endi milliylik xususiyati berildi, ungacha qabila nomi edi va hokazo edi. Shuning uchun 20 asrdan boshlanadi Markaziy Osiyo xalqlarini tarixi, millatlarini tarixi. Ustozlardan so'ramoqchi edim, shunga o'zi qanaqa qaraysizlar? Ya'ni O'zbek xalqini tarixini qayerdan boshlash kerak? O'zbek degan nom kelib chiqqandan, Shayboniy xondan, Sovet davridagi O'zbek millati shakllanishidan yoki balki ilk turkiy qabilalardan? To'g'ri. Shunaqa savol bor menda. Men sizga bitta savol beramanda shu o'rinda. Siz o'sha hali O'zbek deb nomni olmagan yoki Chig'atoy turki deb atalgan yoki Qoraxoniylarda davrida Haqqoniy turklar yoki Turk xoqonligi davridagi Ashina turklari bilan Shayboniylar O'zbeklar orasida katta farq ko'rasizmi? Demak, bizni o'z-o'zidan nima bo'ladi? O'sha turkiy qadimgi turklardan boshlaymiz. Endi nomning tarixini yoki o'sha qanaqadir yangi bir jarayonning boshlanishi, ya'ni O'zbekiston yoki O'zbek eli degan tushunchaning turk elining o'rnida o'sib chiqishi, u ham bitta katta voqelik. Shu jihatdan olib qaraganda
o'zbek nomiga, o'zbek xonga e'tibor berish kerak albatta. U hech kimga xalaqit bermaydi, lekin o'sha qanday muhitda, qanday ildizda o'sib chiqqanligini, ildizi nima ekanligini qarashimiz kerak. İldizi uşa Türkülük, uşa Qoraxoniler, Türk Xoqonligi, ondan aldığın hunlar. Çünkü uşa sözler, bana hunlar işletken Tangri diyen sözünü bizden işletemiz. Kut diyen sözünü, bak, kut barakanı bizden işletemiz. Şimdi baraka deyip Arapça koşuldu. Lekin hunlar kut diyen olsa Özbeklerin hazır kut diyip. Türk Xoqonligi hem şunun ayeti yaptı. Sözde bana özgarip etken yok. Şakirler mi özgarmakken derdi. Nege indi biz o davramızdan fakat namge ta yapışıp alışımız gerek. Biz de eng qadimgi 3 ta etapni bosqichni bosib o'tdi. Har bir turkiy xalq ayniqsa, mana o'zbeklar misolida qaraydigan bo'lsak, eng qadim xun kishi, odam degan edi qadimgi turkiy Oltoy tillarida. Undan keyin turk degan so'z. Uzr, qiziq fakt. Ko'p xalqlarni o'zini ataydigan nomi bor-ku, odam deb tarjima qilinadi. Faqat mana shunday odam bo'lish. Eng yaxshi odam degan noqchi dedi mana chechenlar o'zlarini. Odamlarning odami dedi. Ham odam degan chechen. Odamlarning odami. Shunday, shunday. Turk degan so'zni ham hattoki jasur yigit. Ya'ni bizdan boshqasi odam emas. Shunday. Endi qiziq tomoni nima demoqchi edim? Shunda ozdi tushuntirish mumkin kerak-da, qarang, bitta daraxt chinor deb tasavvur qilaylik. Buning ildizlari bor. Ildizlari o'sha turkiy ildiz. Yon ildizlari bor. Endi o'q ildizimiz turkiy ildiz. Buni rad qilmaymiz. Turon, Turkiston davridan beri bor. To endi Turkiston ayisirgacha keldi bu nima? Uni yon ildizlari bor. Buni masalan ba'zi olimlarimiz İki tane ildizimiz var. Hem İrani hem Türkiye dedi. İki tane katta o'q ildizimiz. Ona qabamaydı. Her bir o'simlikning bitta o'q ildizi bo'ladi. Qolganlar yon, tarmoq ildizlari bo'ladi. Tarmoq katta bir tarmoq ildizlardan bittasi İrani. Buni suv deyman, mana qancha joy nomlarimiz, so'zlar qolgan, qanaqadir qiyofalar, madaniyati qolgan, suvga bo'lgan munosabati, boshqalar, tabiatga munosabati, ayrim ertaklarda, ayrim dostonlarda o'sha suvdiylarning merosini ko'rishimiz mumkin qadimgi xorazmiylarni. Ya'ni sharqiy ironiy, Baxtri, Xorazmiy, Sug'diy o'sha parqoni degandek. Keyin yana bu ildiz o'zgarib boshladi. Arablar keldi. Ular ham mana biz ichimizda O'zbekistonda qancha 500 mingga yaqin deb hatto hisoblashgan. Arablar yashaydi. O'zbek tilli arablar bor. Arab o'zbek yoziladi. Umuman faqatgina o'sha o'zini urug' mansubligida o'zini arab deyishadi. O'zbeklarning bir parchasi. U ham bir xo'jalar degan guruhlar bor yoki Moğollar Araplardan bir 500 yıl keyin keldi. Bizning uzoq amakilarimiz, qarindoshlarimiz keldi. Ulardan bizga yuzlab etnonimlar qoldi. Mana Nayman deymiz 8 degan Moğolchada. Tobin deymiz 5 degani, Durman deymiz 4 degan, 4 ta urug' birlashmasi, 5 ta urug' birlashmasi. Ularni qishloq nomlarida etnonimlar butun O'zbekistonda ko'ramiz shunaqa joy nomlarini. Ularni ham bir yon ildiz deb ayta olamiz bizga qo'shildi. Shunaqa qilib yasaldi. Lekin mana shu chinorning, o'zbek degan chinorning ildizi baribir turkiy. Uni tub ildiz deb qarashgan. Demak, siz baribir tildan kelib chiqasiz, to'g'rimi? Albatta, tildan kelib chiqamiz. O'zbek xalqining kelib chiqishi haqida gapirganda xunlardan boshlash kerak. Ha, albatta, uni qo'shimcha ildizlar, nima ildiz emas, qo'shimcha tarmoqlar ham bor. Ularni ham rad qila olmaymiz. Shuning evaziga dunyoda birorta sof millat deyarli yo'q. Ustoz shunaqa deb aytiladi. Mana hozir mana yaponlarda qanaqadir soflik bor dedi. Chunki orolda boshqalar kelib qo'shilmagan. Faqat o'zi bilan o'ylanib, o'zi bilan bitta xalq bo'lib shakllangan. Bu ham noto'g'ri qarash. Bu ham noto'g'ri qarash. Buning negizida aslida bular Oltoydan ko'chib u yerga borib joylashgan xalq. U yerda ular borguncha bundan 5000 4000 yil oldin yerli xalq bor edi. Aynular dedi. Indoneziyalarga qarindosh xalq deyiladi. Keyin asrlar davomida qancha orollarda Filippindan Xitoydan odamlar ularning orasiga borib qo'shildi. To'g'ri, ularning qanaqadir foizi kamroq bo'lishi mumkin nisbatan, lekin O'rta Osiyoga qaraganimizda deyarli qozoq deymizmi, o'zbek deymizmi, qirg'iz ham har birining ichida boshqa tarmoqlarni ham ko'ramiz. Qiziq tomoni mana o'zbek bilan ayniqsa qozoq juda katta hududda yoyilib, mana Shayboniylar davrida, o'sha Oltin O'rda davrida bular katta turkiylarning nimasini o'ziga qo'shib oldi. Shularni biriktirgan xalqqa aylandi. Vaholanki, holbuki aslida qirg'iz degan qardosh xalqimiz mana bugungi kunda 7 Qirg'iziston aholisining katta qismini tashkil qiladi. Shu aholi nomi qozoqdan ham o'zbekdan ham 2200 yil oldin bor, ya'ni miloddan oldingi 2-3 asrlarda qirg'iz nomi Xitoy nomalarida uchraydi. Bu bilan ularning soni kam, tarixi nimaroq ekan yo hudud kichikroq deb bo'lmaydi, bularni ham tarixi nomida juda qadimiylik yotadi.
Demek siz tilden kep çıkıyorsunuz da ko'proq. Ha, ko'proq tilden. Biz hudud uchun til baribir muhim. Ustoz siz qanday fikrdasiz? Siz baribir ko'proq etnograf sifatida menimcha boshqa bir asosiy belgini olasiz deb o'ylayman. Ham ustozning fikrini bilish qiziq bu borada. Birinchi navbatda mana o'sha Edward Oliver's asari o'zi ham yozadi o'sha kitobda Yakubovskiyning fikriga qarshi nima sifatida yoziladi. Ya'ni o'zbeklarda etnik tarixini 14-chi asrdan boshlash mumkin. Faqat o'sha ya'ni nom bilan bosh nom bilan maqlanadi. O'zi ya'ni o'zbek nomi bilan bog'liq. Shuning uchun ya'ni undan oldin emas degan ma'noda aynan o'sha Yakubovskiyga gapiradi buni. Va bevosita Oliver'da ham o'sha o'zbek xon bilan bog'lanadi. Bu nomni kelib chiqishi, bu yuqorida aytildi. Demak, hozirgi o'zbek millatining nomini kelib chiqishi o'zbek xon bilan bog'liq. Buni hech qanaqa bahs yo'q. O'sha Dashti Qipchoq hududida biz dastlab demak O'zbekxon uni tushuntiradiki qanday qilib bu keng ommaga o'sha hukmdorning nomi keng ommaga yoyildi degan ma'noda ya'ni O'zbekxon o'sha islom dinini qabul qilib davlat dini sifatida joriy qiladida Dasht hududida endi musulmon bo'lgan chorvadorlar O'zbekxon ya'ni O'zbekxonga nima o'zlarini nisbat bera boshlaydida ya'ni biz O'zbekxon nimasidanmiz, ulusidanmiz, ya'ni musulmonlashgan chorvadorlarimiz degan ma'noda. Bu shu o'zbek Abulxayr xon, keyinchalik Shayboniy xon boshchiligida aynan mana shu qabilalar o'zbek nomi bu paytda harbiy, ya'ni siyosiy ittifoq nomi sifatida, ya'ni etnonim emas hali. O'sha asarda yoziladiki, demak hattoki o'zbek nomini o'sha o'zbek qavmlaridan ko'ra janubdagi masalan Eron va nimadagi hozir O'zbekiston hududidagi tarixchilar ko'proq ishlatadi. Ularda ya'ni Dash hududida musulmonlashgan aholi ham bor, o'sha eski dinini saqlab qolgan aholi ham bor degan ma'noda, demak o'zbeklarda ko'proq shu o'zbekga ergashib islom dinini qabul qilganlar degan ma'noda ishlatgan ekan ko'proq. Nimani ulusni o'zida qabila nomlar, qabilani o'zining nomi ko'proq nima turgan ekanda. Masalan o'sha 92 urug' nomi bo'lsa, har bir qabila o'zining nomini birinchi o'ringa qo'ygan. Ya'ni ittifoq siyosiy ittifoq sifatida, lekin bitta ulusni tarkibida bo'lgan. Faqat Movarounnahr, ya'ni hozirgi hududga O'zbekiston hududlariga kirib kelgandan keyin bu asta-sekin etnik nom sifatida yoyila boshlagan deb shu fikrlar bildirar. Endi bu Abdulg'ozi Bahodir xonni Shajaray turk asarida ham demak o'sha o'zbek xondan o'zbek ulusi, ya'ni nom o'zbek ulusi o'z nomini o'zbek xondan oldi degan nimalar berilar. Mirzo Ulug'bekning to'rt yillik tarixi kitobida ham xuddi shu ma'lumot. Manbalarimiz ham shunga ko'proq nima beradi. Lekin bu ham qiziq qarash, ya'ni o'zbek xon davridan boshlab bir siyosiy ittifoq paydo bo'ldi. Nomi lekin Shayboniydan boshlab etnik nom deyiladi. O'zi umuman bir qiziq qarash bu ham. Bugungi kunda O'zbek xonni biz ismini maktab darsliklarida uchratamizmi? Faqat mana shu joyida, ya'ni o'zbek nomi qayerdan kelib chiqdi deganda shundan kelib chiqdi degan variant bor, lekin boshqacha qarashlar ham bor. Ijobiy tomonlariga tarixda qilgan xizmatlariga ko'p e'tibor berilmaydi. Qaralmaydi. Menimcha bizada maktabda o'zi Dashti Qipchoq Oltin O'rda tarixi unaqa o'rgatilmaydi. Deyarli, chunki buni qaysidir tarixchilarimiz aralashadi, shuni eslasak go'yoki bir yomon bo'lib qoladi, biz kelganda bo'lib qolamiz deganda bir hadiksirashda aytadi. Aslida qarang, mana bugun tatar, boshqirt tarixchilarini, qozoq tarixchilarini ko'ryapman, hatto rus tarixchilari ham O'zbek xon bo'yicha juda katta ishlar qilyapti. Tadqiqotlar bor. Katta, chunki O'zbek xon u yerda fenomen, chunki boshqa bir inoch tizimiga o'tdingi o'tkazishyapti. Qancha aholini ko'chib yurgan birovga bo'ysunmagan turk mo'g'ul urug'larini birlashtirib bitta mafkura orasida birlashtiryapti. Bitta davlat nimasida? Davlatni ancha kuchaytirgan, ko'zga ko'ringan xonlardan biri bo'lgan. O'zi oxirgi paytda shunaqa narsalarni ko'p sezyapman. Ya'ni bizning mintaqaga doir bo'lgan shaxslar, jarayonlar haqida ko'proq
O'sha chetdagi olimlar tadqiqot olib boradi, o'rganadi, qiziqadi. Eng qizig'i, bilasizmi, bu ham nimadan kelib chiqadi? Boyiga sovet davridagi imkon qadar o'zingni chegarang doirasida milliy tarixingni yoz degan, masalan, qiziq holat bor, deylik, Temur Malik. Endi kelib chiqishi tushunishim bo'yicha qang'li qipchoqlardan, ya'ni turkiy qabilaga mansub bir sarkarda bo'lgan, lekin Xo'jandda bo'lgani uchun tojik xalqini qahramoni. Keyin nima deydi? O'zbek xonam, endi O'zbekiston hududida emas. Oltin O'rda ham aslida bog'lasa bo'ladi, Xorazm orqali, lekin bog'lashmaydi, u Qozoqlarga berib yuboramiz deganniki bir qarash bo'lgandi, faqat Chig'atoy ulusini tarixi o'rganilgan. Men bilaman, e'tibor bergan olimlarimiz, masalan, Bo'rivoy aka Ahmedov e'tibor berib, O'zbek ulusi degan juda zo'r kitob yozganlar. Keyin yana o'sha Xudoyberdi Doniyorovda qiziq narsa bor. Endi u payt hozirgidagi internet bo'lmagan, ochiq oydin janjal qilishmagandi, lekin yozganlardan bilinadi, akademik doirada o'ziga yarasha janjalli bo'lib turgandi. Qistirib ketishardi. O'zbek, tojik, qozoq olimlari bahslashib turgandi. O'shanda bir joyda Xudoyberdi Doniyorov yozib ketadiki, o'zbek ulusi bu juda katta yirik davlat edi. Nimaga o'rganilmaydi? Nima deydi? Bizda deydi, mana Qozoq xonligi tarixini o'rganadi, endi sovet tarixchiligi undan bir necha barobar kuchli bo'lgan o'zbek ulusi o'rganilmaydi. E'tibor yo'q deb ketadi. Shunaqa ham o'zbek ulusi umuman Oltin O'rda tarixiga qiziqish bildirgan, o'rganish kerak degan, ham ozgina qozoqlarni bir chimchilab ketganda. Aslida u qozoqlar uchun ham merosda, u tarixiy meros. Tabiiy, tabiiy, endi bahs bo'lganda. Shunday qarang. Endi baribir tor doira ko'rpani o'ziga tortish anaqa shuddi qiziq nima bo'ldi, misol. Yaqinda bir haftacha oldim o'sha Bishkekda turk dunyosini doktorant yosh tadqiqotchilarining yozgi maktabi bo'ldi. O'shanda bir nechta davlatlardan tanilgan soha mutaxassislarini chaqirib, bir para, ikki para dars o'ttirishdi. Shunda men ham nima qildimda, keyin ko'pchilik talabalar tanib nima qilib qolgandan keyin o'qituvchilar bor savol beryaptida menga. Endi dedi, Alisher Navoiyni faqat o'zbeklarniki qilib olyapsiz. Qachon endi butun turk dunyosiniki deb e'lon qilasiz, qilish ana qilasizlar, o'zbeklar hammasini, Timurni ham bizniki deb olyapsizlar, palonni ham. Oppa. Bu darajada o'zlaringa tortadigan bilasizlar deb yarim chin yarim hazil qilib savol berganda men aytdim, yozma manbalardan kelib chiqib yondashish kerak, to'g'ri dedim, lekin dedim, muhimi kim ega chiqsa dedim. Turkchasi aytganda kim sohib chiqsa dedim, o'shaniki dedim. Alisher Navoiyga kim haykal qo'yib, Alisher Navoiyning kitoblarini tarjima qilib, qayta-qayta nima qilib o'rganib yotgan kim dedim? O'zbeklar, demak, o'zbeklarniki dedim. Amir Temurni ham xuddi shunaqa qilyapmiz dedim. Xohlasanglar, sizlar ham shuncha o'rganib, o'zlaringizniki qilib olinglar deb hazilbona javob berdim, lekin juda ham to'g'ri javob deb topishdi. Endi hozir biz o'zbek degan nomga to'xtalyapmizda, bizdan 300-400 yil oldin ham o'zbek nomi ko'p obro'li nom bo'lib, aholi orasida mashhur dovruq qozona boshlagan paytda o'zi o'sha paytda ochiqlamalar berish bo'lgan. Mana Mahmud ibn Vala, Bahrul Asror, Dengizlar siri degan o'sha Sirlar dengizi degan kitobni muallifi Turkiston, Turon, turk xalqlari haqida yozganda bular dunyoning katta qismiga yoyilgan. Mana Usmoniylar dedi, butun onavonish aytadi. Mana bu yerda nimalarni, Irondagi Safaviy nimalarni, sulolalar, turkiy sulolalarni aytadi. Keyin shularni ichida dedi, bugun o'z vaqti bilan ba'zilar dedi, inson ismi bilan mashhur bo'ladi. Masalan, Usmonlar dedi, Usmoniylar o'sha Orxon g'azining o'g'li Usmonning nomidan kelib chiqib shunday Usmoniy deb atalib ketdi, Usmoniy turklar. Bu xuddi shuning bir shakli dedi, o'zbeklarda ko'rinadi. Bugun ko'ring dedi, Amudaryo Sirdaryo oralig'i, Qandahor, Palon, Xoroson hamma joyda o'zbeklarni ko'rasiz. Ya'ni o'zbek xonning nomidan Usmon nomiga o'xshab o'zbek degan nom chiqdi va bu mashhur bo'ldi deb juda chiroyli izoh berib ketgan uni. Shu gapning o'zini olib shunday kitoblarimizga kiritib qo'ysak qolsak bo'ldi o'zi. Hech kim u yerda bugun biz birorta akademigimiz yoki professorimiz chiqib olib, "Yo, unaqa emas edi, bunaqa" deb tortishib maydachaynalib yotgandan ko'ra o'sha 5 satrgina gap borda, shu gapni har bir o'zbek yoki turkiyalar darsligiga kiritsak bo'ldi.
muammo yechiladi. Qiziq holat mana shu. Aynan o'zbek degan nom bo'yicha bir qanaqadir dissonans bor o'zbek tarixchiligida ham, madaniyatida ham, o'zbek endi millatchiligida ham, o'zligida ham bir muammo bor-da. Bir tomonlama juda qadimgi tarixga egamiz, bobolarimiz buyuk degan bir narrativ bor. Boshqa tomondan? Boshqa tomondan qarasangiz, o'zbek degan nomdan qochish ham bor-da. Mana O'zbekiston degan davlat turibdi-da, shu nomni mustahkamlashga harakat qilib, bir tarixdan nimadir qidirmaydi-da ko'pchilik tarixchilar. Shu nomdan qochishga harakat qiladi. Ya'ni o'zbek bo'laman deb ko'radi. O'zbekiston degan nom yangi paydo bo'lgan, aslida biz qadimiy rog'imiz deb shu nomdan qandaydir qochadi deb o'ylayman-da. Xuddi shu narsani hozir o'yladim. Ustoz xunlarni yuqorida eslab o'tdilar. Men esa vaholanki birinchi prezidentimizga gapini bevosita esimga tushirdim. Ya'ni Attila haqidagi gapini va darhol miyamda qanaqadir o'sha siz aytgandek dissonans paydo bo'ldi. Eng qiziq holat, masalan, Usmonli tarixchiligini olsangiz, shu 15-chi asrdan keyingi Markaziy Osiyo haqida gap ketsa, o'zbeklar deb yozadi faqat. Keyin hozirgi Yevropa tarixchiligini olsangiz, qancha kitoblar bilan tanishdim, ingliz tilida chiqyapti. Mana UNESCO'na katta to'plam bor. History of Central Asian Civilizations degan kitoblar turkumi. Keyin The Bukharans degan kitob chiqdi. Ali Qahhor zakaz qilgan bo'ldi. Balki. O'shalarda ko'rsangiz, 15-chi asrdan keyingi tarixda faqat O'zbeks juda qaysi xonlikdan borishidan qat'iy nazar, qozoq boradimi, qirg'iz boradimi, Qoraqalpoq, Turkman, boshqa hammasini tamom. O'zbeklardan O'zbeks deb ishlatadi. Juda faol qo'llanadi. Bizda qo'llanmaydi. Bir paytlar O'zbek segmentida ham haligi xarita rosa gap so'z bo'ldi. Gollandiyaliklari xaritasi. Bir nechta xarita bor. Bir Yunon Vasiliy Vatachi degan Yunon sayyohiniki ham bor, keyin gollandlarniki ham bor, bir nechta. O'zbekiya deb yozilgan. O'zbekiston, O'zbekiya har xil. Qiziquvchilar Shamsiddin Kamoliddinni o'sha maqolasi bor, internetda izlasa chiqadi, o'sha O'zbekiya degan xaritalar bo'yicha o'qib olishlari. Aynan xaritalar haqida. Ya'ni O'zbekiya, Turkiston, O'zbekiston degan so'zlar uchraydigan xaritalarni tarixiy jihatdan tahlil qilgan kishi professor Shamsiddin Kamoliddin ustoz. Tinglovchilarimizga maslahat beramiz. Xo'p, endi biroz aynan turkiy til masalasida gaplashsak, ya'ni turkiy tilning mintaqadagi mavqeyi va tabiiyki o'zbeklar tarixidagi tutgan o'rni haqida. Endi men yana faqat men gapirsam qaraylar nima bo'lmaydi. Yo'q, hammaning fikrini albatta bilamiz. Men yana bir maslahat berib ketishim mumkin. 2022 yilda G'aybulla Boboyorovning O'zbek tili tarixi degan kitobi chiqdi. Sharq nashriyotida o'sha kitobni olib o'qishlari mumkin yaqinda. O'qi odam bo'lasan hammang. Biz xun bo'lasan. Biz ekranda bevosita tasvirini muqovasini chiqaramiz. Chunki ko'p kitoblarni podkastimiz doirasida tilga olamiz, gapiramiz, lekin o'sha nima deydi, qayerdan topsak bo'ladi? Bu kitob PDF bo'lmadi deb savollar boshlanadi. Hozir nashriyot ruxsat bermayapti PDF-ini qo'yishga. Endi qarang. Nimada o'sha men hayron bo'lib qolishlaringiz mumkin-da, o'zbek tili tarixi bo'yicha kitoblar o'nlab yozilgan bo'lsa kerak deb o'ylab xayolingizga keladi. Men ham xuddi shuni o'rganish tarixini ana qarab shunday deb izlab ko'rsam, kutubxonalarga borib internetlarda izlasam juda kam. Faqatgina talabalar uchun, oliy o'quv talabalari uchun darslik deydi, unda savolga javobi akademik yozilmagan, ilmiy, o'rtacha yondashilgan. Hammasi Orxon Inasoy Bittitoshlar degan lug'ati turk, Alisher Navoiy shunday keladi-da. Yuzaki. Asosan darsliklar ko'p bu mavzuda. To'g'ri, Qosimjon Sodiqov, Tomulla, Rasimxon Rahmon, ba'zi olimlarimiz, bir nechta olimlarimiz to'xtalgan, lekin grammatikasi, frazeologiyasi falon deganda, lekin qadimgi davri, miloddan oldingi davrda qanaqa edi? Orxon Bittitoshlar 8-chi asr ungacha qanaqa edi masalasini juda kam 2 betda, 1 betda aytib o'tib ketgan. Shuni men 150 bet qilib yozdim. O'sha davrini va juda ko'p qiyinchiliklarga duch keldim. Meni sababi bunaqa ishlar, tadqiqotlar kam bo'lgandan keyin albatta shunday izlab bittagina so'z topib olsam, o'sha so'zni qanchalar qadrlab, qaysi manbada uchraydi, kavlab, qidirib, eldor bilan maslahat qilsam, yo bu so'z
falan tilden olingan desa hafsalam pir bo'lgan holatlari bo'lib yozdik. Haligacha Eldor bu kitobni unaqa ilmiy deb hisoblamaydi. Ilmiy emas demayman-ku. Lekin nomlanishiga hayron bo'lishyapti-da. Nega dedi turk tillar tarixini yozib, o'zbek tili tarixi deb yozib qo'yibsan. Men aytdim, birodarlar, shunaq qilsam, birinchidan haqqim bor o'zbek tili turk tillarining bir tarmog'i, ikkinchidan İçini okup görseyler, bir orta söz bulsa, şivamızda, Uzbek dilinin karlıq şivasıdır. Buna kadar halette saklanıp koyan Kıpçakçasıdır. Buna kadar Oğuzçasıdır. Buna kadar deyip gitken ben. Mesela Bolgar dili deydi. Ben onu Kazak dili bile sağlıştırganım. Uzbek dili bile sağlıştırdım. Halaç ya ki Vengir dilini sağlıştırganım da Türkiye Türkçesi bile sağlıştırganım yok. Aynen Uzbekçe'de sağlıştırdım. Onlarım alma derken, onlarım arpa deyken, bizim şuna kadar deyimiz. Doğru, Kazaklarım şuna kadar deydi. Lekin onlar alma deydi, bizler alma deyimiz. Lekin nimalar bile seni hazır buluşu mümkün. Lekin şuna kadar yandaşı bir hazırdı. Demek, Uzbek dilinin tarihini tilden, sözlerden çıkarış mümkün eken. Umuman arkeologiya, kaysi xalq, kaysi tilda gapirgan, şunu yasagan odamın ekanligi aniq aytib bera olmaydi. Yo, lekin nisbiy dalil beradi. To'g'ri, nisbiy dalil berishi mumkin, lekin aynan buni arman tilida gapirgan odam ham o'rganib olgandan keyin shuni yasab ishlatib o'lganda ko'mgan bo'lishi mumkin. Hind kelib olib ona qilgan bo'lishi ham mumkin. Unda nima deysiz mumkin? Sopol ko'za bir-biridan o'taveradi. Fleshka butun Amerikadan, Yaponiyadan kompyuterlar bizga kirib kelganda buyumlar ham bir-biridan o'tgan. Shuning uchun 100% bularni haqiqiy dalil deb ayta olmaymiz. Yozma manbalar ma'lumot ber, yozma ma'lumotlar 2200 yildan nariyog'iga ketmasa nima qilasiz? Tarixni 2200 yildan boshlaysizmi? Yo'q. Boshqa usullar bor. Lingvistika degan fan bor. Lingvistika qanaqadir bir so'zni qaysidir bir o'rmondan, qaysidir bir xalqning tilidan topib oladi-da, shu jarayonda shularning tiliga o'tib ketgan ekan deb misol keltiradigan bo'lsak. Mana ingliz tilida shark deydi, anaqani. Ajdarhoga o'sha baliqning bir turini, shu boyagi yetqich akulani shark deydi. Uni turkicha deyshyapti. Hamma hayron bo'ladi. İngilizlerden narroqqa 1000 yil narroqqa borsangiz Hazar xoqonligi slavyanlar orasiga Sharukan degan tushuncha kirib boradi. Hatto shahar ham bo'ladi. Uni ajdarho suvdagi dengizdagi katta baliq deyishadi. Sharukan. Sharukanni bu ham o'xshamayapti bizning tilga deysiz. Sharqqa ham o'xshadi, bo'ladi Sharukan ham. Nima aloqasi bor deysiz mumkin bir qarashda, lekin sazan degan so'z bor. Sazan baliq. Rezzi almashuvni hisobsiz sharokan sazag'anga aylanyapti. O'sha o'zak. Ha, o'sha o'zak. Mana bizda sazag'an degan Samarqandda qishloq ketishda qishloq pastorg'omda qishloq bor. Sazag'an. Urug'ining nomi baliqning bir turi bilan mana qilyapti. Ajdarho deganda. Qarang. Qarang, sazag'an g yumshab ketib sazan bo'lib rus tiliga o'tib yana bizga qaytib keldi. Turk tilidan ko'pchiligida sazan haligacha bor. To'g'ri, to'g'ri. O'sha ingliz tilidagi sharq bilan bugungi kundagi sazan bitta ildizda. Hozir inglizlar qanday fikrda tekshirib ko'ramiz. Qanaqa qilib bu so'z u yerga sharq ko'rinishida qachon borganiga qarab ana turkiylarning ildizi hech bo'lmaganda ota-bolalari o'sha yerga ot yugurtirib borgan ekan. U bir germandan eshitibdi, germandan bal eshitib inglizga yetib boribdi deb lingvistika mana shunaqa narsalarni chiqarib bera oladi. 5000 yillik oldin shakllangan so'zlarni ham bitta masalan o'rik degan so'zni forsdan olgan yo'q, qo'shnilari slavyandan olgan yo'q. O'rik, eruk dedi qadimgi turkchasi. U qayerda o'sadi? Qozog'iston tashlarida o'smaydi. To'g'ri. Tog'larda ham, ey balat, Sibir, Oltoyda ham o'smaydi. Shunday borasizda o'sha so'z o'rik o'sadigan shimoliy Xitoyda Ordos degan joy bor. Bugun ichki Mongoliya degan avtonom rayon bor. Shu yerning nimasida o'rik o'sha yerda o'sadi va o'sha yerda shu so'z shakllanadi. Uzum so'zi ham o'sha yerda shakllanadi. Turkiy so'z bu boshqalardan olinmay, bu qachon ro'y berdi? Miloddan oldingi 2500 3000 yil oldin. Mana sizga arxeologiya ham yozma manbalar ham uxlagan paytda yoki jim bo'lib qolgan paytda lingvistika tilshunoslik so'zlar tarixizni ochib beradi. Uzr, ustoz aytib qo'yay. Sharq so'zini kelib chiqishi bo'yicha inglizlar boshqa fikrda. Yo'q, qanaqa fikrda ekan qani? Ularni yevropaliklarni o'zlarida o'qigandim masalan. Yo, endi har xil fikrlar, har xil versiya mumkin. Hozir oydinlik kiritib ketmasak, izohlarda yozsharga nimaga aytmadilar Eldar aka deb. Demak, Galland tilidagi shurk
degan so'zdan deyapti. Villain yaramas. Ya gallandlar to'g'ri bo'ldi. Nemislarga yaqin dedimi? Mana yunon tilidagi Karharos so'zidan kelib chiqqan bo'lishi mumkin degan variant. Karharos. Ikkita variantni topdim endi. Men hozir qidirsak nimadir chiqadi endi. Shunchaki sizga teskarisidir. Tarix zo'r fanda. Mana biz o'zbeklar bilan Shayboniy xon bilan boshladik-da, akula so'zining kelib chiqishiga yetib keldik. Lekin keling xulosa o'rnida bir muhim savolni o'rtaga tashlasak-da va har biringizni bu boradagi fikrlaringizni bilsak, mana biz o'sha o'zbek etnogenezi haqida uzoq suhbat qurdik va tabiiyki bu jarayon bugun ham davom etmoqda. Endi sizlar qanday fikrdasizlar? Bugun mana o'sha jarayon davom etyapti. Tabiiyki biz bizning o'zligimizda, balki qaysidir ma'noda tashqi qiyofamizda qandaydir o'zgarishlar ro'y beryaptimi yoki yo'q va umuman agar ha bo'lsa, bu jarayon qanday amalga oshmoqda? Mana shunday savol. Nima deysizlar? Bu savolga hozir albatta milliy etnik jarayon to'xtab qolmaydi. Yuqorida aytganimizdek, ba'zi fikrlarda oxiri shunday bo'layaptiki, o'zbek hozirgi o'zbek millatining tarkibi bitta nima bilan komponentdan iborat emas. Demak, har xil qabilalar, har xil guruhlardan iborat. Bular o'rtasida o'zaro etnomadaniy jarayonlar davom etaversa, masalan, aytaylik, qaysi tip ustunlik qilish mumkin degan masalani aytadigan bo'lsak, hozir bu bo'yicha albatta nima deydi, birinchi navbat tadqiqot bo'lishi kerak. Yuqorida aytganimizdek, hammasi bular hozirgi kunda necha foiz aholini necha foizi o'sha antropologik tip nuqtai nazaridan qaysi nimaga mansub, aytaylik, ko'proq mongoloidmi, ko'p adabiyotlarda shu Yevropaga oid nimalar ko'proq beriladi, aytiladi, lekin u ham nima deydi, aniq bir nimalar emas. Hozir fanda yangi bir genetik tahlillarga ham kirib boryapti. Masalan, o'sha genetik tahlillar natijasida buni yana ham aniqroq, masalan, ma'lum bir hududlarni, aytaylik, 2-3 ta mana janubiy hududlar aytdik, biz ko'proq o'zbek urug'lariga ko'proq, masalan, bu yerda joylashgan Toshkent, Farg'ona yoki boshqa hududlarda Qorluq komponentdagi o'zbeklar ko'proq joylashgan deymiz. Xorazm hududlarida o'g'uz til jihatidan ham shunday-ku. Mana shu nuqtai nazardan ko'rsak, ularni tahlil qilgandan keyin nimadir baribir shu narsa baribir saqlanib qoladi. Men nazarimda hududlar bo'yicha, masalan, qaysidir hududda Qipchoq tipi, qaysidir hududda qavrliq hudud tipi va qaysidir hududda o'g'iz tipi saqlanib qoladi. Lekin bu bilan yana bir milliy o'zlik nuqtai nazaridan menimcha endi bu narsa fuqaro aligi nima deydi, yangi bir nimaga ham o'tirishi mumkin, fuqaroviy, ya'ni o'zbek millati emas, endi o'zbekistonlik, o'zbekiston fuqarosi degan nima ham shakllanishi mumkin bu bilan parallel ravishda, chunki dunyoning ko'p davlatlarida fuqaro o'zligi yuksalganda, masalan, milliy yoki masalan millatchi bir milliy ruhdan bilan birga fuqaroviy o'zlik, fuqaroviy burch ham shakllangan. Shu nuqtai nazardan mashhur endi bir aniq hozir bir aytish qiyin, lekin genetik tadqiqotlar yoki boshqa tadqiqotlar natijasida nimadir fikr aytish mumkin meni nazarimda. Rahmat ustoz. Eldar aka, endi menimcha 100 yil ichida katta o'zgarish bo'lmasa kerak tashqi ko'rinish masalasida. Chunki boya tilga oldim, sovet davri antropologlari Ginzburg, Ashanin, yana bir qanchasi bor, shular juda chuqur tadqiqotlar o'tkazgan tashqi ko'rinish bo'yicha. Ular bergan xulosa bo'yicha kuzatganimda hali o'sha qiyofalar saqlangan degan xulosaga kelganman. Tabiiyki, endi ustoz aytganidek yangi tadqiqotlar yo'q. Lekin nima deydi, o'zimni kuzatishim bo'yicha o'sha 60-chi, 70-chi, 80-chi yillardagi berilgan ilmiy ta'riflar hozirga ham to'g'ri keladi.
Uzi bu mavzu bo'yicha kim ishladi oxirgi paytda? Adashmasam Telman Xo'jayev ishladi oxirgi. Rahmatlar. Tadqiqotlar bor ya'ni. Bor, bor. Endi ular ko'proq antropologiyasi, tashqi ko'rinishi. Endi qarang, mana shu oxirgi 100 yil ichida qiyofa o'zgarmagan bo'lishi mumkin, lekin o'zlik masalasi jiddiy o'zgardi deb o'ylayman. Qaysi ma'noda? Endi biz o'zi boya gapirdik, aslida o'zbek degan nom qadimdan ham bor edi, yangi narsa emas dedik, lekin shunga qaramay bu nom qanaqadir milliy nom sifatida mustahkamlanib qoldi. Qarasangiz, O'zbekistonning qaysi hududiga borsangiz, bu o'zbek degan o'zlik juda mustahkamdi. Shu jihatdan o'sha sovet davrida qo'yilgan talablar asosida bir millat shakllandi desa bo'ladi. Ya'ni o'zligi bor, milliy tarixi bor, tili bor, to'g'rimi, rasman qabul qilingan belgilari bor, gerbi, bayrog'i va hokazosi bor-da. Hamma odam o'zini o'zbek hisoblaydi, shu belgilarni biladi. Mana shu o'zlik juda mustahkamlangan, buning natijasida urug'chilik, mahalliychilik ancha kamayib ketyapti. Eng qizig'i mana shu kamayish jarayoni ham endi-endi bo'lyapti-da. Masalan, sovet davrida boshlangan deymiz-u, o'ylab qarasam, sovet davrida bu narsalar zo'r saqlangan ekan, urug' ham, mahalliychilik ham. Endi-endi mana hozir ko'plar unutib yuboryapti. Shaharlashish. Shaharlashyapti. Shu narsani unutib, hamma o'zbek yoki o'zbekistonlik bo'lib ketyapti. Ya'ni o'zligida ancha mustahkamlik bor. Qizig'i masalan, eng boshida ustozimiz aytdi, G'aybul aka, qo'shni davlatlarning ba'zi tarixchilari, ba'zi ziyolilari shunaqa bir noto'g'ri gaplar aytib turadi. Ya'ni o'zbeklar bir sun'iy shakllantirilgan xalq yo'q deydi. Endi aslida hamma xalq ham ma'lum ma'noda sun'iy shakllantiriladi. Endi ular biroz boshqacharoq kontekstda aytadi. Siyosiylashdi. Ha, o'zbek xalqi sun'iy edi, biz tabiiy edik deydi. Qo'pol qilib aytganda. Aslida unaqa emas. Qizig'i o'zbeklarda o'sha qo'shnilarga nisbatan ham milliy o'zlik kuchliroq shakllanganga o'xshaydi. Hattoki shu xulosani Abashim beradi. Aytadiki, bir maqolasida tojik xalqi kichikroq deydi, tuzilishi biroz soddaroq. O'zbeklar kattaroq, tuzilishi, ichki tuzilishi murakkabroq, lekin o'zbeklarda o'zlik kuchliroq deydi. Ancha kuchli o'zlik, birlashuv ham kuchli. Tojik xalqida mana ko'rdik, 90-yinchi yillarda o'zlik zaifligidan fuqarolik urushi kelib chiqdi deydi. Shuning uchun ma'lum ma'noda o'sha sovet davrida olib borilgan milliy siyosat natijasini bergan desak bo'ladi. Bir qanaqadir ancha jips jamiyat shakllangan. Faqat endi sovet ideologiyasi ketdi-da, o'sha jipslikni ahamiyati qolmayotganday nazarimda. Ya'ni savollar berilyapti. Aytilgandaki nimaga o'zbekmiz, turk bo'lsak qanday bo'lardi? Yoki sovet davrida O'zbekiston yaratilgan, uni chegarasi qay darajada to'g'ri degan shunga o'xshagan savollar vujudga kelyapti-da. Nazarimda shu masalada bir savollarga javob berish kerak, bir qanaqadir ziyolilar orasida bahs bo'lish kerak-da. Mana ustoz Ismoilxon aka aytganidaqa, balki fuqarolik millatiga o'tish haqida o'ylash kerak. Ya'ni til, etnos bilan bog'liq belgilar ikkilamchi bo'lib, fuqarolikni birinchi o'ringa chiqarish kerak. Ko'proq zamonaviy dunyoga to'g'ri keladigan tushunchalar. O'zbekistonlik degan bir millat ustida o'ylash kerak. Ustoz, sizning fikringiz? Yurtdoshlik fuqarolikning o'rniga, fuqarolik faxrlik deydi, yurtdoshlik, bitta yurt. Vatandoshlik ham emas, turli madaniyatlarga, turli dinlarga, turli irqlarga, turli madaniyatlarga, tillarga xos odamlar bitta yurtda yashasa, bitta geografik hududda baribir o'sha yerni, o'sha hududni yaxshi ko'radi. O'sha istonini yaxshi ko'radi. Demak, globallashuv boya Eldor aytdi, bu o'zgaryapti. Hozir oldin sovet davrida endi aynan sovet olimlar shunaqa bo'lsin deb shularning evaziga, shularning xizmatiga, shularning nimasiga qarab shunday jarayon bo'lib qolmadi. Bunda jadidlarni ham ta'siri bordi. O'sha jadidlar buni masalan Adib Xalid aytadi. Sovetlar qanchalik kommunistik odam yaratmoqchi bo'lib ko'rinmasin, rus tilli aholi yaratishga urinmasin, baribir o'zbeklarda o'zining milliyligini tiqishtiraverdi. Hamma joyda o'zbek degan nomni yuqoriga olib chiqishga o'sha bu jadidlarning 20-asr boshlarida ko'targan g'oyasi edi. Ular
revolyutsiyadan keyin ko'pchiligi surgun bo'lib qochib ketib nima qilgan bo'lsa ham, qolganlari bo'lsa ham shuni bajardi. U Janubiy Qozog'istonda yashaydigan o'zbeklar bo'lsa, Shimoliy Afg'onistondagi bo'lsa, Tojikistondagi o'zbeklar bo'lsa, hammasiga o'zbek jadidlari, ularning izdoshlari bo'lgan adabiyotchilarimiz, tarixchilar, tilshunoslarimiz maqola, kitob yozib, radio eshittirishlar, kinolar qila-qila atrofdagilar ya'ni o'zini o'zbek degan demagan, lekin o'zbek tilida gaplashgan aholini ham o'zbek bo'lib kelishiga katta hissa qo'shdi-da. Ruslar buni bilmay qoldi, ya'ni o'sha SSRning boshqaruvchilari buni sezmay qolishdi. O'zbeklar shu darajada nimaga olib keldi, ko'rdingizmi? Endi hozir bundan keyin bu jarayon yana ham davom etadi, chunki baribir bir tomondan aholining orasida o'sha milliylikka, tilni saqlab qolishga yoki yetakchi davlatlarda yoki jahonda o'zining o'rniga ega bir davlat bo'lishni oldiga maqsad qilib qo'yayapti-da. Baribir shunday toifa bor. Kimgadir umuman unaqa narsa qiziqmasdir, Angliyaga ko'chib ketadi, bolalarini o'sha yerda o'qitadi. Bolalarini o'qib bitirgandan keyin O'zbekistonga qaytaman dedi. U o'zi ham o'sha yerda 20 yil qolib ketib, kelgisi kelmay qoladi. Bolalar umuman Amerikada yurib yurgan har xil zamonda turist sifatida kelib ketishi mumkin. Unaqa aholi ham bor, lekin ko'pchilik, bosim ko'pchiligi baribir shu yer vatan. Rossiyada yashasa ham rus tilini ham o'rganmaydi, ishlaydi. Faqat bu yerdagilar bilan yozishib, o'zligini saqlab qoladi. O'zligini, o'zining qo'shig'ini eshitadi, o'zining nimasini. Shunaqa tomonlari bor. Bu nima, Rossiyada ishlab yuradi-yu, har oy qishloqdagi gashtakka pul jo'natib turadi. Shunaqalari, to'ylarga tabrik jo'natib turadiganlari bor. O'zbek, endi bu qo'shni xalqlarimizda ham shunaqa holatlar bor, lekin biz o'zimiz kuzata olganligimizni aytamiz, lekin boshqa tomondan birinchi hukumat davrida o'sha turkiylikdan ancha uzoq tutishga harakat qilindi, lekin bizni yozuvchilar, shoirlar, ziyolilar, xalqning ichida ham shu narsani xohlaydiganlar ko'p edi, ko'p kuzatganman. Mana bugun juda ham bunga yaxshi yo'l qo'yildi, yo'l berildi. Mana bugun qozoq birodar og'aynlarimiz bilan, bavurlarimiz bilan, qirg'izlar bilan qancha bordi, yaqinda borib keldik. Bir muammolarni ko'rsangiz, xalqqa qo'yib bersangiz bor-ku, ko'pchilik ruscha bir-bir bilan gaplashadi hozir rasmiy nima bo'lsa. Xalq shunday qirg'iz bilan qo'shni borib kelganlar orasida o'zlari til yaratib olyapti. So'zlarni Turkiyaga borib kelganlar turklar bilan oraliqda bir ikkita so'zlar ana qilib borishlayapti. Yoki qozoqlar bilan o'zidan o'zi tabiiy ravishda bular o'ziga xos bitta o'rta turk tilini yaratib ham qo'yadi bu ketishda bo'lsa-da. Hatto prezidentlar ham oxirgi shunday qilyapti. Demak, shunday ko'rdik, mana Ozarbayjon prezidenti bilan Ilhom Aliyev bilan Mirziyoyev qanchalik yaqin suhbatlashganini ko'rdik. Bu ham tabiiy, ham davlat tomonidan turtki nima bo'lgandan keyin jarayon juda ham rivojlanyapti. Yaxshi ko'z tegmasin. Keyingi nimada bizning o'zbek o'zligimiz bilan birgalikda yana bir yuqori bir o'zligimiz bo'ladi. Bu o'sha turkiy o'zlik, turkiy birdamlik degan tushuncha keng yoyiladi deb o'ylayman men. Ya rahmat. Nazarimda bugun chinakam qurultoy bo'ldi. Juda ham muhim mavzularni gaplashdik, muhokama qildik. Ko'plab savollarga shaxsan men o'zim javob topdim. Bugungi qurultoyni ijozatingiz bilan yopiq deb e'lon qilaman. Barcha ustozlarga bilimlari, tashrifi ajratgan vaqti uchun tashakkur deymiz. So'z so'ngida esa tabiiyki obunachilarimizga, tinglovchilarimizga yuzlanamiz. Sizlardan faollik kutib qolamiz va kichkina murojaat. Ko'pchilik bizni shu kungacha obunasiz tinglayotgan ekan, tomosha qilayotgan ekan. Shuning uchun agarda loyihamizni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, albatta Qurultoy YouTube kanaliga obuna bo'lasiz. Barchaga rahmat. Salomat bo'linglar. So'rsangiz asli nasab, men bu zamon farzandiman. Millati o'zbek, sohib qiron farzandiman. So'rsangiz asli nasab, men bu zamon farzandiman. Millati o'zbek, sohib qiron farzandiman. Menga shoirlik maqom, medur navoiydan nishon, ham shijohatda ulug' shayboni xon farzandiman.